Chiquilla. Ah, bastante bom, bastante bom. Eu amo em Thailand, em Portugal, atriz de. O mesmo coisa que eu tenho. O mesmo coisa. Só o hambúrguer dele, que é Chiquilla, mãe do Armand, mim barozo. Siz o mesmo. Eu amo curry, mas curry, yuri, yuri. Mãe, eu sou que eu quero salada. Salada. Toki kundoshlik azobini, kundoshlik balosini yoki mana shu his-tuyg'uni men hattoki dushmanimga ham ravo ko'rmagan bo'lar edim. Mana shunda qaravoman deb hazillashmalaring dedilar o'zbekchasiga. Bu bolam hozir o'lim og'ziga borib keladi dedilar. Borib qaytib keladi dedilar. Mashina turibman deb sabrli bir-birini tushungan kundoshlarga jannat va'da qilingan deb yozilgan joyi bor. Nima uchun? Chunki ular bu dunyoda do'zaxda yashar ekan. Sen bir narsani unutmagin. Sen bir o'zing chiqib ketmayapsan bu ostonadan. Sen oilani ornomusini, oilani g'ururini, oilani iffatini o'zingdan olib chiqyapsan. Mana shu gapimni unutmanglar. Erkak kishichi kimga aytadi? Kimga ayta oladi? Qatta yig'la oladi. Endi qaror qilgan erkak kishi endi yig'lamanglar endi. Biz to'p bermaymiz adasi. Zerkib qoldingiz bizdan uylaning demaymiz. Men jin emasman. Oyim men jin emasman deyapman deb. Ikkinchi xotin erkaklar orzu qiladi bizama. Yoki bilmaydi, baba bilmasan yashursa ham yo'q. Keladi bu narsa, bilinadi bu narsa, ochiladi. To'rtta xotingacha mumkin. Buyurilgan bu, yo'q. Buyurilgan degan gap hech qatta yo'q. Ruxsat berilgan. Agarda bandlari bor uni keyin yo ona yo bola deshgan. Ana shu vaziyat. Bu yoqda varashlarni bo'zini olgan, men to'qa popробуйте deyapman, mana bolamga bir narsa qilinglar deyapman. Menga yotibsiz-ku. Anaqa ikkita qo'lim bog'lab qo'yishgan, oyoqlarim bog'lab qo'yishgan, yo'q deb qornim desam ovozim chiqmaydi. Men o'lim og'ziga borib, men tug'dim buni hozir. O'zimdan o'zim kelishib olib, joy namozi ustiga chiqib, duolarimni aytib, o'sha to'zida nima dardim bo'lsa gapirib, keyin yana bitta boshqatdan uyg'ongandek bo'laman deb, yana bitta tafassum qilib chiroyli yo'q deyapti eram, shuni olaman deyapti. Agar men erimga to'sqinlik qilsam, menga do'zax va'da qilingan ekan. Mayli, rozi bo'ling, iltimos sizdan. Faqat bitta narsa iltimos qilaman, bolalarimiz bilishmasin bu narsani. Siz bilan meni oramizdagi sirimiz, sizlar u yoqda tinch yashinglar, biz bu yoqda tinch yashaymiz. Men roziman. Qancha qiyinchilikda aytibman, qancha azobda aytibman, lekin men roziman degan paytlab bo'ldi, men yig'ladim rostini aytaman. O'zi hammasiga men aytarman. Assalomu alaykum YouTube'dagi qadirdonlarim. Ko'rsatuv avvalida homiylarimiz Artot mebellar saloniga, Nasif gullar brendiga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Men allaqachon erga tegib ko'rganman va bilasizmi nimani tushundim? Ayol kishiga er emas, erkak kerak ekan degan Monika Bilguchining gapiga ko'zim tushib qoldi. Sezgan bo'lsangiz, bugun ham erkaklar haqida gaplashamiz. Bugungi qahramonimiz aktrisa Zilola G'ulomova. Xush kelibsiz. Shu vaqt bo'ling, rahmat. Zilola G'ulomova 1989-yil Toshkent viloyati Chirchiq tumanida tug'ilgan. 2007-2011-yillar orasida O'zbekiston san'at institutining drama teatr va kino aktyori yo'nalishiga kirib, shu institutni omadli tamomlagan. 2009-yildan, ya'ni talabalik davridan teatrga ishga kelgan, lekin 8 yil deganda shtatga qabul qilingan. O'zi aytgandek, halol mehnati orqali hech kimning yordami va shartlarsiz ishga kirgan. Masalan, O'zbek teatriga shtatga ishga kirish uchun yo zaring, yo zo'ring bo'lish kerak. Aks holda teatrning atrofida yuraverasan deyishadi. Tursunoy Tohirovna, ya'ni onasi Zilola o'qigan maktabda o'qituvchi bo'lgan. Uning ota-onasi ham Toshkent san'at institutini tamomlaganligi boismi, xullas onasining e'tibori qizini aktyorlik kasbini tanlashga sabab bo'lgan. Oilada 4-chi qizning kenjasi. Birinchi turmushidan ajrashgan. Bitta farzandning onasi. Hozirgi kunda esa oilali. Bugun esa aynan shular haqida gaplashamiz. Siz qo'shilasizmi uniki bu uchun gaplarga? Qo'shilaman. Qaysirmanida qo'shilaman albatta. Boshdan o'tkazgan tabib. Ha. O'tkazmaganmi? Qaysi biri edi? Boshdan o'tkazgan tabib. Boshdan o'tkazgan tabib shu sababli har bir ayol kishi uchun hayoti davomida erkak kerak. Suyangan tog' kerak, yelka kerak, poddержка kerak. Ming ayol kishi kuchli bo'lgani bilan, ming man zo'rman, men o'zim topaman, men o'zimni o'zim epila olaman degani bilan tan olishimiz kerak. Biz baribir ojizamiz va erkak kishini mehriga, erkak kishini daldasiga, ularni himoyasiga
tan olish kimlagadir balki og'ir bo'lishi mumkin bu narsa, lekin biz zormiz shu narsaga. Aytib turasizmi zorligingizni turmush o'rtog'ingizga? Ha, bo'ladi, aytib turaman. Yo'li bilan arqonni uzun tashlab qo'yiladi, shunaqa vaziyatlar bo'ladi, tortiladigan vaziyatlar bo'ladi. O'zimdan o'zim o'zgarib qoladigan paytlarim bo'ladi, e'tibor talab bo'lib qoladigan paytlarim bo'ladi, lekin kamdan kam holat, chunki juda ham mehribonlar. Eng asosiysi Maulana eng yaxshi ko'rgan jihatlarimdan bittasi, birinchi navbatda o'zlarini emas, ayol kishini o'ylaylar. Ayol kishining u xoh onalari bo'lsin, xoh singillari bo'lsin, xoh mana onam bo'lsin, mana opalarim, qizimiz bo'lsin yoki men bo'lay, birinchi navbatda bizani ko'nglimizni o'ylaylar. Shu jihatlarni men juda ham hurmat qilaman va shu jihatlar uchun yaxshi ko'raman ularni. Lekin ko'rinishlardan o'sha insonga turmushga chiqqaningiz eshitdim. Juda ham chiroyli inson. Chiroyli insonlar ko'pincha egoist bo'ladi. Ayniqsa erkak kishi qiyofasida bo'lsa, da. Operator ham chiroyli deb chaqiraman-da, o'sha ajib. Undan qoshini qoqib qo'yadi. Egoist bo'ladi ham. Va shu insonga shunaqa ta'rif bergan bo'lardim-da. Yo'q, men unaqa ta'rif bermagan bo'lardim, chunki tashqi ko'rinishdan balki salobatlari, ko'rinishlari tomonidan shunaqa deb turar, chunki shaxsan meni ham bittada ko'rgan odam haddan tashqari visokomerni, gordi, birovni bir tenga ilmaydigan, bu bilan gaplashish ham qiyin bo'lsa kerak, mensimasa kerak deb aytishadi, toki men bilan bir og'iz suhbatda bo'lmagunlarigacha. Xuddi shu bo'ladi ham, men egoist deb ayta olmayman. Juda ham bolajon, juda ham mehribon, samimiy, ko'ngli ochiq va hech qachon kim bo'lishdan qat'iy nazar yordamini ayamaydigan insonlar. Xullas janob X sizni faqat maqtash uchun kelganlar. Yaxshi kayfiyatda jo'natyapsiz, rahmat. Sezib qoldingiz? Sezib qoldim. Shu. Birinchi turmushingiz bo'lmagan Zilolaxon. Ikkinchi marta qo'rqmadingizmi turmushga chiqishga? Qo'rqdim. Juda ham ko'p takliflar, juda ham ko'p sovchilar. Yana bir kichkinagina sirlardan bittasini aytib qo'ymoqchiman. O'zi umuman YouTube kanali uchun birinchi marta intervyu beryapman. Rahmat. Sizni yaxshi ko'rganim uchun, ochiq gap aytaman, hurmat qilganim uchun, ijodingizni, o'zingizni inson sifatida hurmat qilganim uchun birinchilardan bo'lib sizga xo'p dedim, chunki takliflar ko'p bo'lgan. Nimagadir qochib yurardim shu kanallarga boraman, YouTube xohlamasdim. Bilmayman nimaga, bo'ladi-yu odam o'zining prinsipi. Va hali hech qayerda aytilmagan sirlar hali hech qayerda gapirilmagan gaplar ham tavba qildim. Sizga nasib qildi. Birinchilardan bo'lib. Xo'p. Qo'rqdingiz, keyin? Ha, qo'rqdim. Birinchi oilam bilan ham unaqa ko'p yashamaganman, 1,5 yil. Nari-berisini qo'shsak, taqdir peshonaga yozilgani, hech qachon xafa bo'lmayman, hech qachon nolimayman. Har bir o'tkazgan kunim uchun har tomonlama ular tomonga ham, o'zimga ham, yaratganga ham rahmat aytaman. Chunki minus bor joyda plus albatta bo'ladi. Bir narsani unutmasligimiz kerak. Qish qanchalik qahraton ayozli kelmasin, uni ortida go'zal bahor fasli kelishini biz his qilsak, hammasi yaxshi bo'ladi. Dard mana uncha-munchaga bukolmaydi. Dardga bosh egmayman, og'riqlarga, azoblarga, qiyinchiliklarga bosh egadigan ayol emasman. Irodam mustahkam, Allohimga behisob shukr, dars qilaman, yig'layman, dodlayman, yolvoraman, siqtiyman, shunaqa holatlar bo'ladi. Lekin bu narsani hech kim bilmaydi. O'zim bilishim mumkin, meni yonimdagi eng yaqinlarim bilishi mumkin. Qolgan hech kim tashqaridagi odam, mana hattoki menga laqab qo'yishgan san'at sohasida hamisha bahor deb laqab olganman o'zimga. Chunki doim tabassumda yurishga harakat qilaman. Nima bo'lishdan qat'iy nazar, uyda qanaqa muammo bo'lishdan qat'iy nazar, hayotda, ishda qanaqa muammo bo'lishdan qat'iy nazar, tabassum. Men qilsa ham san'atkormiz, ijodkormiz. Biz qovog'imizni o'yib, jahl qilib boshqa qilib yurishga haqqimiz yo'q. Shu sababli o'tgan hayotdan ham hech qachon nolimayman. 3 yil tanaffusdan keyin mana nasibaga yarasha bir-birimizni ko'rib, sinab, aka-singil bo'lib, o'rtoq bo'lib, do'st bo'lib, hamma sirlarimizdan boxabar bo'lib, hattoki ularni avvalgi qizlarini ham tanigansiz. Ularga yoqib qolgan qizlarni to'yxonalardan chaqirib ham bergansiz. Berganman. Shunaqa holatda ham bo'lgan. Urushib qolsa yarashtirardim ham o'zim, shunaqa do'st bo'lib turib, mana bir-birimizni dardimizni bilib, bir-birimizga sherik bo'lib, og'ir kunlarimizda bir-birimizga dalda bo'lib, oxiri kelib o'zim olib qo'ya qoling, sari bo'ldi-da, keyin. Uylanmagan yigit ketdingiz. Ha, shunaqa. Uylanib bitta qo'rquv. Ha, qanigacha bor qo'rquv desam de. Qo'rquv nasiba, men hech qachon tanlagan hozir yo'limdan yoki bosgan qadamimdan hech qachon pushaymon yemayman. Afsuslanmayman, chunki ertaga nima bo'lishini siz ham men ham bilmaymiz. Bu faqat yaratganga ayon. Men o'zimga oxirgi paytda, ayniqsa mana shu karantin paytlari juda ham og'ir damla o'tdi, umuman butun xalqimizdan
Şu narsaga amin bo'ldim. Ertaga nima bo'lar ekan? Ertaga qanaqa bo'lar ekan? Voy, erta bo'lsa nima bunaqa bo'lib qolsa nima bo'lar ekan? Bu narsalardan yiroqlashdim. Bugun baxtli bo'ling. Bugundan zavqlanib yashay. Bugun otgan tongga, bugun sog'lik salomatlikda, xursandchilikda uyg'onganimizga alhamdulilloh deb yashay. Bo'ldi, qolgan hammasi bo'ladi. Yaratgandan hamisha duodaman, eng yaxshisini, eng xayrlisini, eng to'g'risini nasib qilgan deb. Ko'ngling xotirjam. Ko'nglim xotirjam. Nima sabab ko'ngli xotirjamlik? Boshda ko'ngli xotirjam bo'lish qiyin. Erizga ishonishingiz. U bilan yashab ketamanmi yo'qmi degan bir fikr. Eng avvalo birinchi xotirjamligim bo'lsa kerak, chunki orqamdan kelgan sovchilar yoki menga taklif bildiruvchilar eng avvalo o'zimga qiziqishgan. O'zimga endi ayol sifatida bu narsani to'g'ri tushunaman, xafa bo'lmayman bu narsadan ham. Ko'nglim xotirjamligi tomoni birinchi navbatda mana aytdim, ko'pchilik o'zimga qiziqqan bo'lsa, bilib birinchi bo'lib meni mehrimni jalb qo'ygan tomonlari bolam orqali. Bolam orqali bolamni bolasidek qabul qilib, birinchi mehrlarni ularga berib, anondan keyin meni mehrimni qozonishga loyiq bo'lganlar, chunki men xohlardimki, agar qachondirki men yana turmush qursam, birinchi o'zimdan ham ko'ra bolamni o'zini bolasidek ko'proq yaxshi ko'rsin, o'zinikidek qabul qilsin, men borimni, butun vujudimni, butun hayotimni topshiraman shu insonga. Keyin sevgi, sevgi deb ko'p gapiramiz yoshlikdan, boshqadan, ishq, muhabbat. Haqiqiysi mana endi keldi bo'yliman, to'g'risi. Buni og'rig'i, buni azobi, buni shirin tomoni, buni mevalari, buni har xil jilolarini mana endi his qilyapman. O'sha paytdagi sevib qoldim, o'ldib qoldim, men sevar ekanman, yo'q. Mana endi haqiqiy sevgi, muhabbat, ishq deyiladi-yu. Ishq, sevgi, muhabbat bo'lsa, Allohdan bo'lsin deyishadi. Mana shu gapga uncha-muncha tushunmasdim oldin. Haqiqatan ham Alloh yo'lida sevdim seni, Alloh yo'lida topshirdim sizga o'zimni degan gaplar mana ko'p kinolarda, ustozlarimizdan yoki chiroyli bir narsalar o'qiganimizda eshitamiz-u, haqiqatan ham bor narsa. Alloh yo'lida sevish, ishq Allohdan kelsin deya aytish, mana shu narsani his qildimki, shundan keyin xotirjamlik boshlandi. Eng asosiysi chunki har xil holatlar bo'ldi. Do'st bor, dushman bor, aralashdi, kechikishlashdi, bo'lmaydi, to'g'ri kelmaysan san, yo'q, yo'q, ertaga bunaqa bunaqa yo'q. Muhabbat bor joyda, sevgi, muhabbat, eng asosiysi ishonch va qo'llab-quvvatlash bor joyda har qanaqa gap, har qanaqa teskari ketilgan holatlar, harakatlar hammasi o'zini kuchini yo'qotar ekan. Muhabbat ustunlik qilar ekan bu borada. Shunga balki xotirjamman. Shunaqa to'yigacha bo'lgan vaziyatni erkak kishi boshqarar ekan-da. Aha. Uylanish, uylanmaslikni erkak kishi boshqarar. Uylanaman degan erkak 3 soniyada bilar ekan, mana shu qizga uylanaman deb. Uylanmaydiganim butun umr aldab yurar ekan. To'ydan keyin esa ayol oilani ko'proq saqlab qolishga bir harakat qilar ekan-da, mas'uliyat unda ko'proq bo'lar ekan-da. Chunki men qisayam erkak kishi bosh, ayol kishi bo'yin. Shu sababli bo'yi qaqa qarash. Men o'nga qaragisi kelsa-yu, lekin bo'yin chapga burilsa, boshqa buni ortidan buriladi. Shunday ekan, hurmatli erkaklar, o'sha gap, o'sha gap. Shu. Yo'q, albatta, haqiqatan ham gapingizda jon bor. Endi oilani mustahkam bo'lish bo'lmasligi eng avvalo mana bu doim aytadigan gapim qarsiki qo'ldan chiqadi. Har tomonlama. Men erkak kishini mamnun qilish kerak, mamnun qilish kerak, erkak kishini zimmasida bu narsa ham deb gapira olmayman. Ayol kishi mamnun-mamnun yo'q. Hozirgi davrda, hozirgi zamonda qarsiki qo'ldan chiqadi. Har tomonlama. Erkak kishi harakat qilsa, ayol kishi ham bo'tdan cheklanmasdan, o'zini nima deydi, har xil chegaralardan chegaralab qo'ymasdan harakat qilish kerak. Lekin haqiqatan ham oilani mustahkam bo'lishi, oilani gurkirashi, gullab yashnashi ko'proq ayol kishining zimmasida. Chunki erkak kishi nima? Ko'chaniki. Ko'chaning insoni ertalab ketib, kechqurun kelishadi. Ayollar ham bugungi kunda shunaqa? Bugungi kunda shunaqa, lekin shunaqa bo'lib turib, mana eplab yuribmiz-ku siz biz. Oilani, bola-chaqani, ro'zg'orni, erni, ular ham eplasin-da. Ishlarni o'yib eplashyapti mana. Shunga endi ko'proq turmushdan keyin mas'uliyat bizga tashlanadi. Nima qilamiz endi, mayli. Kim ko'proq qizg'anasiz, sizmi, ularmi? Ikkalangiz? Ikkalamiz ham. Da. Ikkalamiz ham. Даже так? Даже так. Ikkalamiz ham. Qanaqa vaziyatlar? Mayli, xo'p, o'z aytganda, oshiq qizlar ko'p bo'lgan. Bizda ham xuddi shu. Ha, ular usul bilan bilganlar. Yo'q, u borada emas, aynan endi san'at sohadamiz. Ko'pchilik aytishadi, san'atkorlar, "Baba, mazza bir-birini tushunasizlar, qo'llab-quvvatlaysizlar." Yo'q, qanaqa emas.
ایرکی ایرکی اینا که اوزبی ایرکی ایرکی اوبا که من اخچاله شو خسله تو بلا نمیگه انا اخچاله بیردم شب اوی نیسته سنو میگه ممنون که قلده سوزگه من ده باشه نده خرده ایم مست بر بر یغلب یغلب بیت دو بقلده خودش اوله دیم اقتا اخچاله شو اوی نیله این بلا دیو رول ده خرخه رول ده این رول ده شنجه تو بلا خسته کنو ده یو بب قلده که بار بار این ده وزیعت بلا از خرخل آدم بار وزیعت فایده لنه دیگه لبوله ده وزیعت فایده لنه توپ پتاره گپیس خودشو خالت اوزم دیم پارتنیور لرم برام بر سیام که گه بار سمم کم پارتنیوری کم رژیسوره کم بلا اوینه واسن قنقه یکن رولین قنقه جای لر بار کن قولین اوشی دیگن جای بیتی هم باماسن مشنقه چی گره لر بار بزده شنقه وزیعت هم کری لگیز خمایه قوات کنن خرخل یمان کزلدن یمان قره اوچی کزلدن خمایه قرش لرن خسقب ترسیز حتی که چی گره لر بار ازاغ تقل یعنی اونی که سیام که ازاغ تقلب قصه اونی که با مثلا اون بردن که قیچی ممکن ایم سیام که ده خواه اولا اوی ده بسله خواه بمسله ازاغ اون بر اونی که ده اوی ده برشم کری با مثلا بمیده حتی که یا تا آقا بلند او به جایگه سیام کلگه جانت میده شما از ده خاطر جمع بار خاطر جمع نیک بار من ده خنده یه قانقه اوی ده بسم بمسم اوی ده یا چین کریسن بزده پرینسپ شو قره سیز خمایه قلله تویگه چی قصد؟ تویگه چی قصد؟ نگه تویگه چی قصد میقویم یاب دلی؟ تویده قنچه یه قرید سیزگه؟ یا بلازم تویده بو خامد که بو بویده که تویده برولانه یومان کز بلن قرش قرمس لگه من اولی من که ایال سندکاره اوزگه باقلق جدایم من بنار سند کب گواخه گه ایلنگم من اوزیزه تو چیزگه کینی چیزگه اوزیزه روشیسی گه ایتکنده پریدپدوات قلی چیزگه قرش ادم من یالغان که پریمیون لیکن من سیزمگه من هیچ قچان یومان کز بلن منگه قرارگنانه چرالی ایال اکن یا کینیش لاری چرالی اکن اوزنو تتشو آدابه شنقا کزلابدن قرش لاری ممکن و بنا آرقاسدن رحمت کسه بو قیتگی رغبت لیکن خوزرگی زمانده کوب کورامز بنا گواخی گم ایلنامز خدن تشقره آچو ساچو ولگرنه اوزنو مشقچه توتاده گن منگه قرشسن مشقچه کزمان قرشسن خا بار لیکن ایت مامان که خر برمز اینده شکولا کورگله بار شکولا مکتب کورمگله بار منم که مکتب کورگن ایجادکارلر من قولب قوتلر سکری کبراک بزن تشیمز باشقه چه بلده اوزمزه توی دیم برام بر دوره دیم سیوم که جرایالر دیم بار بر سندکار بگنیز نکین خاله سیز خاله من سیز خزر متایبه یم یقن آلشم باشقه گپره یم میارده بلد چونکه خر خل کستزگه قرب دارده کم در مامان ایاله بو یکی مامان ایال مامنه قیکم یکی مامان ایر مامنه قیکم دیلگن گپ لبار ارتگه بو گپ آیلیزگه کپ قاسه نما بولاد ارتدا نزای کیب چقدر شو سببلی امکان قدر حرکت قلمان لیکن چگرلر بو بارده یوک چونکی توی نو وقت نو بولاد بوسه اکی هرم اوچ ساقات و البته یانیز اغل بولا پارتنیوریز بولاده بگنه بمیده کپرا قصنر پارتنیور بولاده شو کی من کنه لارد قمت را کپرا اولانکی توی ده اولانکی اولانکی چیتر ده مانکی مانکی سکز یل دیگه نیشه کرگنه که هسته چیتر گه 8 yil deganda O'zbek milliy akademik drama teatriga shtatga ishga qabul qilinganman, lekin hech qachon o'zimni bu ko'p intervyularda gapirib o'tganman, hattoki oyimdan har doim takka ishtaman, har doim gapiraverman bu narsani deydilar. Noto'g'ri tushunib qolishmasin ishxonangda keladishadi. Yo, nimaga? Ko'pchilik meni ana san'atga bo'lgan fidoilik yoki ana sabr, ana niyat qilish teatrda ishlash deb ko'pchilik gapirishadi. Haqiqatan ham ketaman bo'ldi qo'limni ko'tarib ketgan paytlarim. Alloh rahmatiga olgan bo'lsin. Fathul akamni imzolari bilan, Fathulla Masudov imzolari bilan menga ishga kirish nasib qilgan. Chunki ustozim qancha qiynalganlarimni, qancha yig'laganlarimni, qancha nohaq garchilikda bo'layotgan paytda ko'z yumganlarimda ular hammasiga aktyor bo'lib yonimda guvoh bo'lganlar. Rahbar bo'lganlarida tug'ib chiqqanimda hali qizimni chillasi chiqmasidan oldin menga qo'ng'iroq bo'lgan. Zirola, yarim stavka shtatim bor. Qaddi qomat qalay deganlar menga. Yaxshi ustoz, semirib ketmadingizmi deganlar. Yo, endi sal 3-4 kilo babir endi bor deganman oldingiga nisbatan. Aytaq unaqa semirib ketmadim ustozsam. Kep keting tez teatrga majlis qilamiz deganlar. Endi oyog'imni qo'limga olib shunaqa uchganman. Qizimni oyog'i qutlug' keldi, qadami qutlug' keldi deb gapiraman. Shukronamni qadami qutlug' keldi chunki shukronam tug'ildi. Shtatga ishga qabul qilindim. Milliy teatr aktrisasi bo'lish bu kibrmi, mansabmi yoki? Yo'q. Chunki oson emas. Endi siz de aktrisa 8 yil deganda kirgan bo'lsangiz, endi O'zbek Milliy akademik drama teatriga ishga kirish o'ta aktrisasi bo'lish ajratiladi-ba, o'ta aktrisalar. Bu sharaf.
shaxsan menga sharaf, kimlagadir obro'dir, kimlagadir piardir, kimlagadir bu boshqa narsadir, lekin menga mana shu muqaddas dargohda kimlar o'tmagan muqaddas dargohda shunaqa ustozlar bilan birgalikda yonma-yon turib, haligi hayajon bilan rol ijro qilib, ularni yonida bitta sahnada bitta tuproqdan nafas olish shaxsan men Zilola G'ulomova uchun bu sharaf. Mana spektakl Dilnozik Kubayevaning anaqasi partnyori bo'lgansiz. Ha. Jurnalist ayol bo'ladi deb, o'zini eri qizlan sotib oladi. Oydin spektaklida. Faqat u yerda ozgina to'g'lab o'taman. Dilnozik Kubayeva emas, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Shodiya To'xtayeva bilan dublyorman u yoqda. Dilnoz opam bilan juda ham ko'p spektaklarda dublyor bo'lganmiz va oxirgi juda ham yaxshi ketgan spektakllarimizdan bittasi bu hozirgi davrda dolzarb muammosi hisoblangan qo'sh xotinlik mavzusi ko'tarilgan Xudo xolisa teatrimiz ochildi, chaqiraman, kelasiz. Bu yoq tomonda ham ijodimni ko'rasiz. Keldi-yu ketdi nomli spektaklimiz bor, qo'sh xotinlik mavzusi. Mana shu spektaklda dublyormiz. Siz aytgan spektaklni esa mana sizni anaqangizda ko'rganmanmi yo Shodiyani mi? Yo'q, Shodiyani ko'rganman. Shodiya opamni ko'rgansiz. Televizorda bo'lsa Shodiya opam. Yo'q, men spektaklga tushganman. Yana bitta sharafli tomoni mana shu spektakli, Oydin spektakli. Valijon Umarov sahnalashtirganlar, o'sha paytda teatrimizning bosh rejissyori bo'lganlar. 3-chi kursni oxirida, hali talaba paytim, mana shu spektaklda Giragan o'ynaganman. Qarang, katta spektakl o'ynab turibman, nima uchun unaqa ishga kirish qiyin? Shuni bilmayman. Nimagaligiga haligacha nima dedi? Savollar juda ham ko'p qiynaydi mana. Endi tanish bilish bo'lmagan, tank bo'lmagan, ba'zi bir balki takliflarga rozi bo'lishim kerak bo'lganmi? Tushunmadim, qo'shtirnoq ichidagi. Menda oliy maqsad bo'lgan, menda o'zi tabiatimda shunaqa narsa. Men bir ishni boshladimmi? Ming nima bo'lmasin, ming qanaqa to'siqlarga duchor bo'lmang, ming yillar kerak bo'lmasin bu narsaga. Men shu narsaga erishmagunimgacha men yo'limdan qaytmayman. Menda shu xususiyatim bor. Balki shungadir sabrli bo'ldim, chidadim, lekin 9 yil men, 8 yil men shtatda emasman, shtatda ishlamadim deb ayta olmayman. Chunki bizda yakka tartibda chaqiriluvchi aktyorlarimizga oylik yozilardi, ya'ni o'ynagan spektaklimizga bizga oylik yozilardi. El qatori mana shu hamma aktrisalar qatori ishlaganman. Men u yerda o'sha el qatori pul to'lashardim, gonorar shunaqa bo'larmidi? Yo'q, endi oylikdan nisbatan kamroqdi albatta. Masalan, yo'q, gonorar bo'larmidi yo oylik bo'larmidi? Bizda oylik. Spektakl har bir spektaklga pul emasmidi? Bizda Milliy akademik drama teatrimizda bu davlat ishxonasi, davlat tomonidan bizga pul ajratiladi. Oylik olamiz, gonorar emas. Mana davlat ishxonasi ishlaydiganlar qanaqa ishlarsa, bizda ham xuddi shunaqa. A men yakka tartibda chaqiriluvchi aktrisa sifatida faqat kep ketgan spektakllarim uchun pul olardim. Ya'ni yakka tartibda razovoy deyiladi ruschasiga, razovoyga alohida pul yozilardi bizga. Ya'ni oylik olmaysiz, chunki mana masalan teatrda bir oyda 5 ta spektakl o'ynatsangiz ham shu oylikni olasiz, bir oyda 30 ta spektakl o'ynatsangiz ham shu oylikni olasiz. Yakka tartibda chaqiriluvchi aktyorlarimiz esa bir oyda 5 ta spektakl o'ynasa 5 tasiga pul oladi, bitta spektakl o'ynasa bittasiga pul oladi, 10 ta bo'lsa 10 tasiga pul oladi. Shu tomonlama, lekin u qulay ham bo'lgan ekan-da. Qulay ham qaysidir ma'noda. Lekin hech qachon meni bir o'zimni kamsitilgan, kemtik his qilmasam, Alloh nasib qilsa men kiraman. Alloh nasib qilsa men butun shtatga kiraman deb niyat qilardim va niyatim mana ro'yobini ko'rdim. Lekin el qatori ishlab yurgan aytmoqchiman-ku, bosh qahramonlarni o'ynadim. Ketma-ket hali talaba paytim. Talaba bo'lib turib 3-4 kursda mana Oydin nomli spektakl, Ko'ngil nomli spektaklda katta-katta rollarni o'ynaganman. Shtatda bo'lmasdan turib men chet el gastrollariga borganman ustozlarimizdan birga. Qirim, Yalta safarlarida, Aqtau shaharlarida bo'lib kelganmiz. Shu sababli men u yerdagi ne shtatni aktrisaman deb qatta bir ishga o'tgani yo'q menda. Shunchaki oylik olmasdim xolos. Oh. Birinchi gonorar 3000 so'm bo'lgan. Bu holat hozir aytaman. Kollejda o'qirmadim yo maktabda o'qirmadim. Shunaqa vaziyat bo'lgan, adam rahmatli vaqtli o'tib qolganlar, men 7-sinfda o'qirdim. Onam bir o'zlari 4-ta qizdan qolib ketganlar, onam ta'lim sohasida xalq ta'lim aloqachisilar. Men ishli o'qigan maktabimda ham direktor, ham direktor o'rinbosari bo'lib ishlaganlar. Shu sababli 4-ta opa singil biz bir-birimizni har doim eplab, bir-birimizni qo'llab-quvvatlab, bir-birimizni poddershka qilib yurardik. Va adam vaqtli o'tib ketganlari uchun ishlashga to'g'ri kelib qolgan bizga, ya'ni katta opamdan bitta oldingi opam, Shuhshaddod va men, kenja Shuhshaddod, ikkita narigisi uy bekalari ular. Biz vaqtli ishga chiqib ketganmiz, amakimlarning kafelari bo'lardi. Shahrimizning markazida joylashgan kafelari bo'lardi. O'sha yerga ishga kirganmiz, yordam berish uchun boshqa xonani daromad bo'lib tursin deb.
va barda ham ishlaganmiz, xuddoklar ham sotganmiz, marojna ham sotganman. Ana shu kafeda nima bo'lsa hamma ish qilib ketardim. G'ishtashga kim, zilola qum tashga kim, zilola bo'lardi-da. Qochmasdim. Birinchi marta har kuni kechqurun soat 11-12 da oylik taqsimlanardi. 3000 so'm oylik olganman. Choy puli deyiladi, chaqa puli deyiladimi? Chivi deyishardi ruschasiga. 7000 so'm chivi puli. Chivi 7000 so'm. Bizda kelishilgan birinchi 3000 so'm olgan oyligimni bu 2003-2002 yillar, yolg'on bo'lmasin, 2002-2003 yillar normal pulida bu 3000 so'm. Oyimlarga olib berganim eslayman shu pulni. Juda ham xursand bo'lganlar, yig'laganlar, duo qilganlar. Aman o'zimni bilmayman. Xalq qahramoni dedimi? O'shunaqa tuyg'u o'tgandi. Onamni birinchi marta rozi qildim. Birinchi marta har kuni duosini olamiz, lekin Allohga menga atalgan duolarni birinchi marta oldim. Yig'lab duo qilyaptilar. Men oylik olib keldim. Men oyimga yordam berishni boshladim degan tug'yon ichimda shunaqa jo'sh urgan. Rosa xursand bo'lganman, lekin choshaqa pulim o'zimga qolardi. Nima kelalik? Nima aynan gapirib kelalik haqida? Yo'q, bilasizmi? Kelalik borasida men juda ham zavq qilayotgan 1,5 yil xonadonda kelin bo'lgan bo'lsam, ya'ni salkan 1,5 yil qaynana-qaynata bilan yashagan bo'lsam, juda ham zavq qilayotgan. Ko'pchilik nolaydi. Men masalan hovlida katta bo'lganman. Hovliga kelin bo'lib tushganman. Men Chirchiq shahrida tug'ilganman, lekin Toshkent shahrida o'qib, Toshkent shahrida ishlardim. Qatnab ishlardim. Bu juda ham qiyin, mushkul ish edi. Endi birinchi marta men o'payt, endi chiqotgan paytlarimda kelin olishganda O'zbek mahallaga tushganman. Hamma qarab, ana qilib, voy artist qiz olishibdi, boshqa har xil gap endi, har xil gap. Bo'lgan, lekin menda oliy maqsad turgan. Balki hozir kelinlar meni eshitsa yoki ayollar meni eshitsa yoki yangi turmushga chiqmoqchi bo'lganlar eshitsa bo'lishi mumkin, ba'zi ishlari mumkin. Menga havas edi bu narsa. Men orzu qilardim. Ertalab vohli turib, qaynana kelin ana nima deydi? Kim birinchi, kim oshariga turishi o'ynash, birinchi bo'lib ana u hayajonlar. Men rostdan ham a'lo darajada o'tgan kelinlik davrim, chunki o'sha hayajonlarda charchardim, da yig'lardim, da qornimga emas, qadrimga yig'lagan paytlarim juda ham ko'p bo'lgan. Lekin hech qachon men kelinlik davrim yomon o'tgan demayman, chunki o'zini g'ashdi, o'ziga yarasha mas'uliyat, o'ziga yarasha katta hayotga qanaqa qilib qadam qo'yishga bir nima deydi, boshlang'ich yo'l hisoblangan menga kelinlik. O'sha paytdagi hayajonlarni eslayman. Ertalab soat 4:30 dan men uyquchiman, o'zi oilada uyquchi qiz edim. Oyim har doim dakkilari va ertaga seni ob joyga uzatib qo'ysam, meni sharmanda qilasan, sen buni qo'xlashingda, ertaga qaynana qaynaydigan oldi uxlab qolsang nima degan odam bo'laman, yo'dir buyodir rosa dakki berardilar. Lekin hattoki shunaqa bo'lgan, birinchi kechamdan shu ertasi kuni turishimiz kerak-ku, endi hovli joy ertalabdan plan qilinadi. Ha, turaman, soat 4:30 tursam, 5gacha hovlani supurib, suvlarni sepasam, 5:30gacha choypalon qo'yib, uyob-uyob tayyorlasam, 6da zaftirgim tayyorlansa, 6:30 uydagilar tayyor bo'ladi. Bo'ldi, men yes, tayyorman, hammasiga dirdim-da. Shunaqa menda plan bo'lardi. Hammasiga ulgurishim kerak. Lekin Allohimga behisob shukr yuzim yorug' bo'lgan. Hech qachon bu borada epla olmayapti, ulgurmayapti, qo'lidan kelmayapti, yo ishini qilsin, yo kelinligini qilsin degan gap menga kelmagan, Allohimga behisob shukr. Lekin buni ortida qanaqa yuk borligi, qanaqa qiyinchilik borligini bu boshidan ham ishlab, ham o'qib, ham kelin bo'lganlar meni juda ham yaxshi tushunishadi. Ayniqsa hovli joyiga tushganlar. Lekin hech qachon nolimayman. Shunaqa vaziyat bo'lgan, 40 kun chilla payda salom beriladi, kelin salom. 2 oydan oshiq salom bergan ekanman. Qaynana qaynatam menga hech narsa deyishmagan, men ularga hech narsa demaganman. Har safar salom beraveraman, menga bu zavq qiling. Juda ham mazza qilaman. Kim yo'limdan chiqsa salom, salom, salom. Har kuni har xil ro'molchalarim, kiyimchalarim, yana har kuni o'sha lozim ko'ylaklar, как положено. Shunaqa vaziyat bo'lib qoldi, bir kun keyin qaynanam aytib qoldilar. Bo'ldi, dedilar. Kelinim, roziman sizdan. Salomni tugating. Salom, hoyjon, endi sizga hech narsa demaganligiga men ham deyolmayapman. Deganman, shunaqa hazil huzurlar bo'lgan. Ikkinchi turmushdi kelinlik. Mana yo qarang. İkinci turmushdagi kelinlik, endi ochiqni aytaman, bu borada hozir birinchilardan bo'lib mana sirimni oshkor qildingiz. Hali shu paytgacha bu borada shaxsiy hayotim borasida hech qachon intervyu bermagandim, to'g'risi qochib yurardim bu narsadan. Lekin oshing halol bo'lsa qandini urdigan gap bekorga etilmagan. Shu sababli ikkinchi turmushim qaynana qaynatamlar buxorolik bo'lishgani uchun, ya'ni uzoqda bo'lishgani uchun biz alohida yashaymiz. Lekin o'sha vaqti-vaqtida borib, oldilariga duolarini olib va hokazo ishlar bilan shug'ullanib turamiz. Katta hayotni ko'rdik har ikkala tomon.
turmush o'rtog'im san'at sohasi. Qatonib puflab ichadigan bo'lganmiz ikkalamiz ham. O'shuning uchun bu yoqda kelinlik unaqa, bu yoqdagi mas'uliyat umuman boshqa narsa. Bu yoqda endi boshqa mas'uliyat. Bu yoqda farzand bor. Bu yoqda oilani mustahkam qilish, ya'ni ikkinchi marta ham kuyib qolmaslik mas'uliyati. Oilani qadriga yetib, oila nimaligini his qilib, oila uchun, ya'ni bir-biri uchun kurashish davri. Mana shu davrda men hozir. Oilada 4-chi qiz farzand bo'lishni yaxshi yomon tomonlar. Maza. Hamma opalarimning kiyimlarini kiyardi. Bu mazami? Mazaku, ular opalarim zo'r-zo'r kiyinishardi-da. Mangacha yetib kelmasdi baribir. Endi oilada baribir ota-onamning pulini bekorga sarflaydi emasdim-da. Opalarimning kiyimlarini o'g'ilab-o'g'ilab kiyib turardim, chunki bo'yim birdaniga o'sib ketib qolgan-da men. Keyin yomon taraf endi demayman, endi hamma kichkina aka. Yoqqa bor bo'lsa ham ziroli bor, borib ke. Yoqqa bir narsani qilish kerak bo'lsa ham ziroli bor qilib ke. Ha, xo'p, ha, xo'p. Magazinga chiqish kerak bo'lsa ham, bozorga borish kerak bo'lsa ham, daraxtlarni oqlash kerak bo'lsa ham, o'tlarni terish kerak bo'lsa ham ziroli bor, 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 bor. Sen bor bo'lardi-da. Lekin maza men bir qanaqadir erkak toyi bo'lganman oilamni. Opalarimni erkak toyi bo'lganman, o'zlari katta qilishgan mani, o'zlari tanbih berishgan, o'zlari urishib turtib, so'kib katta qilishgan mani masalan. Zo'r. Maza. Maza. Rollaringiz ichida masalan, deylik, kinoda menimcha, spektaklda mayli. Qaysidir nom bilan eslanadigan film yo'q, lekin Zilola G'ulomova degan aktrisa borligini hamma biladi. Nimaga? Oy, yaxshi savol aytdingiz. Balki hali bu borada omadim kelmagandir, balki. Lekin mana el yurtga tanitgan kinocham bu 2011-yil institutni bitirishim bilan olindi. Aziz Umrzakov tomonidan Oqibat 2 filmi. U yerda men chapanichasiga xalq ta'biri bilan tili bilan aytganda ilon kelinni o'ynaganman. Anakonda kelin deb menga laqab qo'yishgan, lekin bilasizmi, shunaqa zavqli tomoni bo'lgan, men ana shu rolni o'ynayotgan paytimda men komediya rol o'ynayapman. Bu xarakterli rolligini bilmaganman. Men premyerada borganimda bilganman. Menga berilgan как положено кастингдан o'tganman. Tolib Mo'minov mana ustozim tavsiya qilganlar, shu qizimni ham bitta sanab ko'ringlar deganlar. Institutni endi bitirgan paytlarimda. Munora opam bizda ustozim Munora Abdullayeva ruxsat bermasdilar. Spektakl institut davrida kinorada o'ynashga ularning prinsiplari shunaqa edi. Bitirgandan keyin shu taklif bo'ldi. Birinchi marta probaga bordim. Endi probada bu nomiga kasting qilishadi, va bu olishmaydi. Bo'lganmanda keyin teatrdan chaqirishi yoqtirmaymiz. Ko'pincha o'sha paytda shunaqa gaplar bo'lardi. Teatrdan chaqirgimiz kelmaydi, ular burtirib yuborishadi, o'ynab yuborishadi, nayg'irish qilishadi degan gaplar bo'lardi rejissyorlarning xayolida. Lekin haqiqatan ham shunaqa. Haqiqatan ham shunaqa. Haqiqatan ham shunaqa. Chunki men o'zimdan ham misol qilib ayta olaman, bundan hech qachon uyalmayman. Hammasi tajriba davomida kelib chiqadi. Qancha ko'p syomkalaringiz bo'lsa, qancha ko'p kamera bilan ishlasangiz, qancha ko'p sahnada bo'lsangiz, shuncha tajriba orttiraverasiz. Qattiq bu yoqda kamchiligingizni ko'rasiz. Men bitta bo'rtirib yuboribman, men bitta ko'p mimikani ishlatib yuboribman, men bitta ko'p nafas olibman, ko'p anaqa qilib yuboribman degan tuyg'ular kelib chiqadi va bora-bora buni sekin kamchiliklaringizni to'g'irlab, kamerani his qilib ishlashni boshlar ekansiz. Mana o'zimni boshimdan mana 2-3 yil oldin shu holatlar o'tdi. Shu sababli shuni bemalol uyalmasdan ayta olaman. Shunaqa paytlar bo'lgan, men ham o'tirib olgan tomonlarim bo'lgandir. Oshirib o'ynab yuborgan tomonlar yoki o'xshata olmay qolgan tomonlarim bo'lgandir. Lekin hattoki bilasizmi, kuni kecha mana Yandex taksi deymiz-a, yuramiz-ku. Shunaqa vaziyat bo'lib qoldi. 70 yasharli doda kelib qoldilar. Maskadaman, gapirib ketyapman. Endi salom alik qildik, boshqa qildilar. Milliy teatrga ham ishlaysizmi shu yerda deb qoldilar. Gaplashib ketib qoldik. Siz shu Oqibat 2 da yomon qilgansiz deb qoldilar. Men yoqam ushladim, ishonasizmi Shoira opa? Men hozir Oqibat 1-ni ko'rganman. Ikkisini ko'ring, bir. Ikki masadan gaplashamiz. Kamtalikni qaranglar. O'tda hali qiz bola paytim, bir 3 ta bolani onasini o'ynaganman, Tolib Mo'minov ayolini o'ynaganman. Premyerasiga borganimda tomoshabinlarning orasiga kirib ko'rganman. Filmni ko'rgan paytimda ha og'zingdan qon kelsin, ha betkining ham qursinsan, ha basharagini ham qursinsan degan gapi mamma manaqalardan o'tirganman-da, anaqada panoramani stullarida. Keyin sekin, sekin boshlangan mana holat bo'lgan. Keyin alohida o'tirib boshqa kuni o'zim bilet sotib olib, alohida kirib ko'ray, qani nima qilib qo'ydim men otda, nima qildimsam. Lekin bilasizmi, mana shu film orqali juda ko'p kelinlar menga aloqaga chiqishdi. Internet tarmoqlari orqali topishib, hayron qolarli tomonim, siz bizning dardimizni olib chiqdingiz. Biz ayta olmaydigan narsalarni olib chiqdingiz. Bu salbiymi, ijobiymi rol? Bilasizmi?
salbiyammas, ijobiyammas xarakterli rol va o'zining haqiqati bor. Ya'ni qaynatasi haddan tashqari pishuq, ana nima deydi, qishda qor bermaydigan insonlar, tabirdagi insonlar bor-ku, shunaqa qaynata bo'ladi-da. Erimmi hamma topganini oladi dedi. Hattoki ana paynatiga pul to'lashgacha 3000 so'm qilib sanab beradi. Kelinizi tishi orib qopdi desa, hech narsa qilmaydi. Ana bortinda sarimsoq piyoz chaynasi o'tib ketadi. Mana shunaqa qaynata bo'ladi-da. Bunaqa holatda kelinida albatta har xil nizolar kelib chiqadi. Masalan, issiq ovqat bo'lmay qoladi bir safar, issiq ovqat bo'lmay qolsa, nima deydi? Ana deydi, ikki kun ovqatda yursinlar deydi. Xazinada hech narsa qolmagan, puli yo'q, ro'zg'orli yo'q, nima qilishim kerak? Men o'zim mayda-mayda qilib pishirib bermayman deydigan joylarim bor. Bir ko'ring. Albatta ko'raman, birinchini ko'rgandim. Shu ikkisida o'tta to'rtta oila ko'rsatilgan, bitta oila bizani oila. Ja, unaqa mana shu film orqali tanishadi demayman, lekin 70-80% mana shu film o'zim kutmaganman. Lekin u eski filmmi? Eski film, 10 yildan oshdi. 10 yildan oshdi. 10 yil bo'ladi, endi 10 yil bo'ladi. 9 yil bo'pti. 9 yil bo'pti bu filmga. Balki orada bir orada qo'shib yuborarmiz sahnachamiz ana. Mana shu topib albatta qo'shaman. U kinoni rejissyorni yoqtirmayman, lekin qo'shaman. Siz uchun qo'shaman. Rahmat. Shunaqa joyi bor. Omad keltirgan shu film menga. Omad keltirgan. Bu yog'iga endi xudo xolasi mana hozir ketdi. Maket seriallarda ijod qizg'in ketyapti. Mana seriallarni kuni tug'di deydi-yu. Hozir ket maket ham salbiy, ham ijobiy, ham o'rtadagi rollarni ijro etishga harakat qilyapman. Xudo xolasa balki endi mana shu serialdagi zilolag'on omad deb gapirishar. Xudo xolasa 2 yil avval konfetkalar kam bo'lsa, bizga ham yaxshi-yaxshi rollar tegib qoladi degansiz. Mamma. Shunaqa degansiz. Yo'q, haqiqatda. Radioda. Choy ustida ko'rsatuvdi. Ha, Akmal ekan bilanmi? Ha, shunaqa degan ekanman mana. Hali ham konfetkali niyat qilgandingiz, hali o'zgarmadi. Ko'paysa ko'payibdi, kamaymayapti. O'zgargani bilan ham konfetkalarni umri uzoq emas ekanligini rejissyorlarimiz o'zi anglashyapti shekilli va maktabi bor, qobiliyati bor aktrisalarga ko'proq murojaat qilishyapti. Hozir bemalol chiqishadi, bemalol gonorar kelishamiz, bemalol narx-navolani kelishib turib, bemalol ish boshlaymiz. Oldin unaqa bo'lmagan. Oldin shunaqa vaziyatlar bo'lgan, mayli menimcha bersa ham roziman, borib o'ynab beraveray, o'ynaveray, yopib qolgandan ko'ra degan holatlar bo'lgan, hozir yo'q. Chunki mana ishlatishdi, yondirishdi, kuydirishdi 1-2 yil mana haligacha konfetka deyiladi endi bizani tilda. Shunaqa til nom topib olishgan. Oddiy xalq ham bilib qoldi konfetka. Oddiy xalq ham tushunib qoldi, chunki xalq alda bo'lmaydi, Shoiraxon bilasizmi? Xalqqa alda bo'lmaydi. Ko'ziga glitserin tomizib yig'latganda xalq bo'ldi, men yig'lavonman, xalq ham mamlan birga qo'shilib yig'laydi deb hech kim bunga kafil bo'la olmaydi. Xalq sezadi. Ko'zingizdan, yuragingizdan chiqayotgani xalq yosh bola emas tomoshabinlar. Buni his qiladi, joningizni berib o'ynayotganingizmi, yuragingizdan chiqarib o'ynayotganingizmi, hammasini his qiladi. His qiladi. Keyin bizda nima? Yig'layotganda xunuk bo'lib qolaman, boshqa bo'lib qolaman. Manda shaxsan unaqa narsa yo'q. Balki bu yaxshidir, balki yomondir. Nimaga biz turk seriallaridan o'rnay olmaymiz? Og'izdagi suvlarga choqib ketadi, kerak bo'lsa yig'lamayotgan paytda burnidan suvlarga choqib ketadi. Lekin hech qachon stop, to'xta, artvasin, kim yig'lasin demaydi-ku. Yo'q. Tabiiy, mana o'zingiz yig'lab ko'ring, birinchi bo'lib burningizdan suv oqadi. Bu to'g'ri, qo'polroq gapiraman, lekin to'g'ri gap bu narsa. Shunaqa holatlar bor, mana o'zlari anglab yetishyapti. Baribir ming birta serialga konfetkalar qo'shsa ham, lekin ko'proq mana shu maktab ko'rgan, qobiliyati bor ustoz san'atkorlar yoki san'atkorlarni ko'proq rejissyorlarimiz jalb qilishyapti. Chunki o'zlari ham tushunib yetishyapti, baribir tomoshabinni aldab bo'lmaydi va kinosini, serialini kelajagi baribir maktab ko'rgan san'atkorlar bilan. Lekin bir narsani ham aytib o'tishim kerak. Mana shu konfetka bo'lib chiqayotganlarning orasida ham omad kulib boqqanlari, yuragi borlari, yurakdan o'ynay oladiganlari ham chiqishyapti. Chiqmayapti emas. Masalan deb hozir ayta olmayman, ularni darcha ismlarini bilmayman hattoki. Lekin bor, mana qattiq siz o'qimagan. Maktab ko'rmagan. Malajets deyapman, yaxshi o'ynayapti. Birinchi marta o'ynayapsizmi? Men birinchi marta o'ynayapman. Malajets, barakalla. Qandingiz zo'ring, omadingiz bersin. Yaxshi o'ynayapsiz. His qilyapsiz, tushunyapsiz nimaligini, bilyapsiz. Bor bunaqa oramizda, yo'q emas. O'zi oilada 4ta qizmas. Men eng kenjasiman. Albatta, 3ta qizdan keyin o'g'il tug'iladi deb meni kutishgan. Lekin qarabsizki, 5 kiloli pahlavondek qizaloq tug'ilgan. Keyin oyimlarga aytaman, endi adam vaqt o'tib ketganlar. Oyimlarga aytaman, "Ah, 4-tinchisi ham qiz tug'ildi deb rosa pushaymon bo'lganmisiz? O'shanda meni yoqtirmasdan qaralaringni o'zing deb qo'yganmisiz?" deyman de. Yo'q, oyim aytadilar, "Juda ham boshqacha bir qiz bo'lgansan. Seni rahmatli bu joning qo'llariga olganlarida bu qizing boshqacha bo'ladi hali, ko'rasan." degan ekanlar-da, meni 1 yoshimda o'tib ketganlar bu jonim. Juda ham erka bo'lganman.
erkak qiz bo'lganman, o'g'il bola xarakter bo'lganman, juda ham sho'x bo'lganman, tomdan tomga sakrab, daraxtlardan daraxtlarga sakrab, o'g'il bolalar bilan urushib, qiz bolalarni mensimasdan shunaqa o'g'il bola xarakterim bo'lgan, toki maktab davrimda birinchi sevgi izhorimni eshitmagunimgacha. Birinchi sevgi izhori eshitilgandan keyin xatlar yozilardi. O'sha paytda bilsanglar, partada mamna qilib qirib-qirib yozilardi, devorlarga yozib ketardik. O'shunaqa holat boshlanganda, voy, men sevishmoqdim. Men qiz bola ekanman. Qiz bola ekanmanmi deb o'zimga qarashni boshlab, sochlarimni boshqacha o'rishni boshlab, yoqalarimni to'g'irlashni boshlab, keyin bir o'zgacha bir ko'rinishga ega bo'lganman. O'shanda bir qanaqadir etap bo'lgan, qiz bolaga aylanishni boshlaganman. Lekin juda ham erka va qaysar bo'lganman. Haligacha qaysarligim bor. Bu ba'zan pand beradi, ba'zi bir vaziyatlarda ba'zan esa qo'l keladi. Nimaga qarab ishlatishimga bog'liq bu qaysarlikni. Lekin juda ham mehnatkash bo'lganman. Mehnatdan hech qachon qochmaganman. Ana erka bo'lib turib, ana ish qilmaydigan boshqa yo'q. Nima ish bo'lsa qilib ketardim. Faqat oshxonaga qo'shmasman. Endi uchta opa singillar endi o'zlari uchun ustoz edi. Ular meni mensishmasdi. Nuqulni kuydirib qo'yardim. Pachavasini chiqarib qo'yardim. Deb nima bo'lsa ham bitta tuxum ham eplab qovura olmasdim o'sha paytda. Chunki menga uy ishlarini ko'proq berishardi. Keyin bizda yana bolaligimda yana bir o'zgacha bir esteydigan jihatlari bor. Endi to'rtta opa singilimiz-ku. Ikkiga ikki bo'linib qo'yganmiz. Ikkita katta opa faqat oshxonaga javob berishadi, ya'ni pishir, kuydir, mehmondorchilikka, ikkita kenja bo'lsa uy ishlariga. Haftalik uy ishlarini bo'lishib olardi. Bu ko'pchilikda balki bo'lgandir. Shunaqa holat hattoki bo'lgan. Bir hafta Kamol opam idish-tovoq yuvsalar, mendan bitta katta oldingi opam, bir hafta men yuvardim. Shunaqa bo'lardi. Mana shu haftada nima bo'lsin, kim o'ldirib qo'ysa, men idish-tovoq yuvmasdim, qo'limni hatto tekkizmasdim. Xuddi shu mani galimda opam qo'llarini tekkizmasdilar. Sani galing bo'lardi. Keyin biz kalendar hisobini olardik. Bayramlar kimga galiga to'g'ri keladi deb. Eng zo'ri shunda bo'lgan. Kimgadir tug'ilgan kun gali kelib qolsa, mani galim pastidagi o'sha gali idish-tovoq yuvish gali mani galimga to'g'ri kelib qolsa, bir hafta, 10 kun oldin Kamol opamga paxta qo'yish boshlanardi. Kamosha, sen unaqasan, sen bunaqasan. Bilasanmi, men bayram kuni unaqa qilamiz deb birga yuvamiz, keyin men senga qarashib olaman deb. Shunaqa holat bo'lgan, hattoki opam o'qishdalar, endi idish-tovoqlar yig'ilib ketib qolgan. Tegish yo'q. Prinsipmi, prinsip, ishmi, ish. Oyim sallani chiqargan qonuningga mamnaqa kim yuvadi mamni idish-tovoqni oping kelguncha. Yo'y, men yuvolmayman, mani hafta emas bu deb. Ish qilib mana shunaqa zavqli onlarga boy bo'lgan bolaligim. Hech qachon bir bolaligimda qanaqadir bor ekan. Oyimlar bilan bir kunda tug'ilganmiz, 11-yanvar kuni. Hozir bu menga umuman ahamiyatsiz, lekin shunaqa yig'lardim kichkinaligimda, chunki hamma mehmonlar uyga bilasizlar, yoshlik paytimizda bir xil mehmonlar keladi. Har bayramga bir xil amaki, tog'a, xola, amma, qo'shni bir xil keladi. Har kelganlarda hamma oyimni tabriklaydi, zirolarni hech kim eslamaydi. Hech kim eslamaydi, kak budda men yo'qman. Endi bolaman, ko'nimga tegadi bu narsa. Loqal bitta shikolad birov ko'tarib kelmaydi. Ya'ni hammada har yili to'fagan gaplari bir xil bo'lardi, qarindosh urug'larni. Voy, sani ham tug'ilgan kuningda bugun. Yo taka, rahmat, shunda o'sha kunni yomon ko'rardim. Oyi, meni tug'ilgan kunim 10-yanvar kuni nishonlanadi. Sizniki 11-da nishonlansin. Bo'ldi, bir kunda bo'lmaydi tug'ilgan kunimiz, deb to'polonlar qilardim. Hozir bo'lsa, birinchidan bo'lib o'zim chopaman. Hech kim hali tabriklashga ulgurmaydi. Oyim uxlayotgan joylardan turg'izib, birinchi bo'lib o'zim tabriklab kelaman. Keyin o'zim tug'ilgan kunim nishonlanadi. Xuddi atiga bir xil litsoy kelardi-da, hamma turib olib, voy, bugun sani ham tug'ilgan kuning, voy, assalom, tabriklaymiz, keyin safar sovg'asiga qarzmiz. Mashallah, bil, prekrasno bilishadi mani tug'ilgan kunim. Asosiy daromad bora to'ydan. Asosiy daromad to'y, dublyaj. Dublyajda ham? Dublyajda ham borman. Faqat o'zingizga ovoz bermaysizmi? Yo'q, faqat o'zimga ovoz beraman. Kimlarga ovoz bergansiz? Eslating. Serialda, hozir o'zbek kinolarida aksariyat aktyor seriallargacha. Endi xudo xolasa, probaladan o'tyapman. Chet el filmlariga hozir 2-3tasiga ovoz berdim YouTube kanallari uchun, chunki hech sinab ko'rishga o'zimda vaqt bo'lgani yo'q. Hozir o'zbek seriallarimiz, o'zbek kinolarimizda 70-80% mana ovozim bor. Qahramonlarim ko'p. Omadingiz bersin. Endi qarang. Nimaga teatr to'yan so'ravanmi, qo'shvanmi? Karantin paytida teatr ham ishlamadi, to'y ham bo'lmadi. Daromad. Turmush o'rtog'ingiz ham to'y bilan teatr, kino. Bilasizmi, karantin paytida ko'plar sinaldi-da? Ko'plar sinaldi haqiqatan ham, lekin mana hukumat inoyati bilan bizga bo'lgan yurtboshimizning e'tibori bilan
Aylık bizde to'xtatilmadi. Karantin paytida mana 8 oy deydi. Oylik yakuningiz qapti deb. Shunaqa ham bo'ladi. Salkam 8 oy ishlamagan bo'lsa, lekin oylik to'xtatilmadi va hozir mana dublyaj haqida bekorga gapirmadim. Karantinda biz uyda o'tirganimiz yo'q. Dublyaj ijod davom etdi chunki efirga taqalgan seriallarimiz bor, ertaga efirga bermasa bo'lmaydi. Yo'q, efir ham to'ldirish kerak edi o'sha. Efir ham to'ldirish kerak. Mana qildi kinochilar. Hamma televizorga yotib oldi. Hamma uyda nima qiladi odam? Televizor ko'radi, oila davrasidan boshida televizor. Ko'rsatuvlarni yetkazib berishga harakat qildik. Seriallarni yetkazib berishga harakat qildik. Efirni yetkazib berishga harakat qildik va karantinda men uyda o'tirdim deb ayta olmayman. Hatto juda ham ko'p dakkalar eshitdim uydagilardan. Sizlar o'zingizlarni ayamayapsizlar, sizlar bunaqa deb o'ylamanglar, ertaga kasal yopishsa nima bo'ladi? Qaysidir ma'noda dublyaj boqdi desam ham bo'ladi karantin paytida bizani. Shu yetkazdi. Do'stlaringiz haqida nima deya olasiz? Do'stlarim haqida, do'stlik haqida. O'zaks desan do'sti bo'ladimi? Aktrisani do'sti bo'ladi deb ayta olmayman. Balki noto'g'ri fikrdadir. Men balki birinchi miyamga kelgan fikrdir balki bu. Aynan sifatli do'st haqida gapiryapman. Ha, aynan shu borada men ham aytyapman. Aynan aktrisalarni do'sti bo'ladi deb men o'ylamayman. Lekin inson sifatida hayotimizda do'st bo'lishimiz mumkin. Lekin aynan aktyorlik borasida, boshqa borasida yo'q. Menimcha yo'q. Balki xatodir. Mening fikrim shunaqa. Masalan deylik, siz ham aktrisasiz, men ham aktrisaman. Biz do'st emasmiz bu sohamizda, lekin tashqarida hayotda biz o'zaro do'st bo'lishimiz mumkin. O'zimizning oddiy hayotimizda. Lekin aynan sohamizga kelib taqaladigan bo'lsak, menimcha yo'q. Shunday ham bilmadim. Rol talashib qolish deganda, balki baribir qattadir g'ash kelib qoladi, ko'rolmaslik bo'lib qolishi mumkin. Nimaga unda emas, manda emas, manda yoki nimaga unda, manda emas degan bu bilasizmi? Yo'q, menda unaqa narsa emas. Men faqat havas qilaman. Hasad yo'q menda deb aytamiz. Ruslarda aytilganda aytishadi-ku, belay zavisti. Menda belay zavist bor. Masalan, men havas qiladiganlarim bor. Ilohim menga ham shuni yo'lini bersin. Kamida men ham shunaqa bo'lay. Kamida men ham shuni bosib o'tgan yo'lni bosib o'tay. Kamida men ham shunaqa hurmatga, shunaqa mehrga, shunaqa e'tiborga sazovor bo'lay degan narsa menda bo'ladi. Lekin nimaga unda emas, unda menda bo'lmayapti. Nimaga bunga chaqirishyapti? Yo'q, bilasizmi? Hozir aytib o'tganingizda nasiba bu. Allohga aytgani bo'ladi. Men siz chiramang, men siz kurashmang, men siz harakat qilmang. Agar bu yo'q xohlamasa, hammasi bir teng. O'zini aytgan payti soati bo'ladi. Mana masalan, men ham mana 2-3 yil bo'ldi endi chiqib, qaysidir ma'noda ko'rinib, 10 yildan beri san'at sohasida bo'lsam ham, qattadir ko'rinib yurganman, men bundan uyalmayman. Qaysidir ko'rsatuvda chiqib qolgandirman, qaysidir ko'rsatuvda boshlovchilik qilgandirman, qaysidir kinoda o'ynagandirman, lekin ketma-ket mana bunaqa gurkiragan paytim hali bo'lgan deb masalan ayta olmasdim o'sha paytda. Mana 2-3 yil, 4 yil, 4-chi yil balki ketyapti. Mana hozir tinmayapman. Farzandli bo'lganimdan keyin, o'zimni qo'lga olganimdan keyin, turmush o'rtog'im omad keltirdi. Omad keltirdi. Mana bu yog'iga ketma-ket hozir ijoddan to'xtamaslikka harakat qilyapman imkon qadar. Hozir yuqorida aytdingiz, Dilnoza Kubayeva bilan partnyorma, kundoshlik masalasi bo'yicha. Bu degani ikkinchi xotin degani. Hech sizga shunaqa taklif bo'lganmi? Xotin bo'lish hayotingizda bu juda uruf bo'lgan. Ajrashgan qizlarga darro bir sovchi ham chiqadi, bir ishxonadan deymizmi, ko'chadan qo'ni-qo'shni bo'lgan, bo'lmagan emas. Hatto shunaqa holat bo'ldi. Ayolini o'zi ham telefon qilishdi. Men ochig'ini aytsam, yoqam ushlab yig'ladim bunaqa ayollar borligidan. Yo'q deyapti erim, shuni olaman deyapti. Agar men erimga to'sqinlik qilsam, menga do'zax va'da qilingan ekan. Mayli, rozi bo'ling iltimos sizdan. Faqat bitta narsa iltimos qilaman. Bolalarimiz bilishmasin bu narsani. Siz bilan meni oramizdagi sirimiz, sizlar u yoqda tinch yashinglar, biz ham u yoqda tinch yashaymiz. Men roziman. Qancha qiyinchilikda aytibman, qancha azobda aytibman, lekin men roziman degan paytlab bo'ldi, men yig'ladim rostini aytaman. Men o'sha ayol uchun ham rozilik bermadim. Ayol bo'lganim uchun, ayoli dardini tushunganim uchun va rost gap aytaman, dushmanim yo'q meni hayotda. Balki ana ko'yningizga mos kelmaydigan insonlar bordi, lekin men bu meni dushman deb ayta olmayman. Lekin men dushmanim bo'lib qolsa ham, agar kimdir hattoki kundoshlik azobini, kundoshlik balosini yoki mana shu his-tuyg'uni men hattoki dushmanimga ham ravo ko'rmagan bo'lar edim. O'shaning uchun ana savob katta deilgan, chunki chidash bunga dahshatdi. Sabr haqiqatan ham bilasizmi, hattoki shunaqa endi atrofimizda ko'p bunaqa holatlar, ikkinchi xotinliklar, kundoshlik mavzulari globallashib ketdi. Hozir bu narsaga oldin voy yo'g'i yo'g'i deb qaralgandir, hozir oddiy hol bu narsa. Hech kim hayratlanmaydi bu narsaga.
Absolutno hiç kim hayratlanmaydı. Doğru kabul qilinadi. Shunaqa ekan, peshana shunaqa ekan, rozi bo'pti, baxtini bersin. Lekin o'sha qizlarga qiyin deb, baribir ham qiyin. Lekin xato nimandir isbotlash kerak. Nimandir isbotlash kerak. Yaxshi bo'lishga harakat qilish kerak, to'g'ri yo'lda yurishga harakat qilish kerak. Har doim ishonchini oqlayman, oqlayman deb harakat qilib, o'zini umrini yeb qo'yishlari ham mumkin. Va qaysidir ma'noda balki uval o'tkazib qo'yishlari ham mumkindir balki. Lekin men to'g'risi hech qaysi bir ayolga ravo ko'rmagan bo'lardim bu tuyg'uni. Har birimizni o'zimiz yorimiz bo'lsin. O'zimizniki bo'lsin. Lekin kimdadir ham bo'layotgan bo'lsa shunaqa holat, shunaqa vaziyat, bundan ham hech qachon siqilish kerak emas. Alloh aytgani. Bilasizmi, shunaqa bir holat bo'ldi, yaqinda bir tanishimizdan gaplashib qolganimizda, kundoshlik mavzusi ochilib qoldi. Ayollarda bilasiz-ku, gaplashib qolsak. Va o'tirib-o'tirib shunaqa xulosaga keldim. Nima uchun sabrli bir-birini tushungan kundoshlarga jannat va'da qilingan deb yozilgan joyi bor. Nima uchun? Chunki ular bu dunyoda do'zaxda yashar ekan. Shunga bo'lsa kerak. Degan bir o'zimdan o'zim qanaqadir aforizm yasadim. Haqiqatda, haqiqatda. Chunki bu ikkala tomonga qiyin. Ikkala tomonga qiyin. O'tdi erkak umuman. Endi shuni aytmoqchi edim, erkak kishiniku o'tdi yo. Biz o'zimizga dardimiz, men o'zim masalan, men debman, astagfirullah. Kimdir masalan o'zini dardida, bu yoq o'zini dardi, lekin erkak kishiga har tomonlama eng qiyini erkak kishiga bo'lsa kerak deb o'ylayman. Chunki biz ayollar yig'lab-yig'lab chiqarib olamiz, siz dardimizni aytib, unga dardimizni aytib chiqarib olamiz. Erkak kishichi kimga aytadi? Kimga ayta oladi? Qatta yig'la oladi. Endi qaror qilgan erkak kishi endi yig'lamaydi. Qilar ish qilib qo'ygan edi, yo'g'a chidiydi. Lekin ularga javob bermaymiz adasi. Zerikib qoldingiz biz adam uylaning demaymiz. Adamlarni to'satdan olamdan o'tib qolganlari bu kutilmagan narsa bo'lgan, bilasizmi? Men bu narsani mana endi tushunishni boshlayapman. O'sha paytda biz haddan tashqari yosh bo'lganmiz edik. Bizga u paytda tuyulmagan 7-sinf o'quvchisiman. Nima bilinadi u paytda? Katta armon biz oyim paxtada bo'lganlar o'sha paytda. Biz to'rtta qizmiz, adin o'lib qopti deb xabar kelgan. Bizga tushunmay qolganmiz biz. Yurgan yo'llarda yiqilganlar, shu bilan bo'ldi, turmaganlar qaytib. Ularni dodamlarni buvimlarni uyiga olib ketishgan. Bizlar shoktamiz, to'rt topa singil shoktamiz, nima qilishni bilmaymiz, qatga borishni bilmaymiz. Oyim uzoqda viloyatda paxtadalar, adam ertalab chiqib ketganlar, kechqurun o'lib qoldi deyishyapti. Biz nima qilishni bilmay qolganmiz, shunaqa holatda bo'lganmizki, hattoki adamlarni o'ligini ko'rishga ulgurmaganmiz. Farzandlari yetib borishga ulgurmaganmiz. Biz shokov sasayanya uyda bo'lganmiz, uyda kattalar yo'q, hech kim yo'q, qatga borish nima qilishi, ya'ni o'zimiz ana bu joniga borish ham bilmaymiz-da. Endi uyda bo'lsa uyda, kattalarning ruxsatisiz chiqilmagan hech qachon. Eng katta o'sha og'ir kunlardan bittasi, armon bo'lib qolgan narsalardan bittasi, adamlarni oxirgi yo'liga biz shaxsan kuzata olmaganmiz, biz oyimlarni kelishini kutganmiz. Oyimni kelgandan keyin oyimlar bilan birga borganmiz. Ular bu joniga olib ketib qolishgan, bu jonlarim juda ham uzoqda turishardi. O'shuning uchun biz bora olmaganmiz. Og'ir kunlarni o'zi eslash kerak emas-ku, no, eslash kerak baribir ham, chunki kelajak hayotda bu dars bo'ladi. Qizimni dunyoga keltirayotgan paytimda, dunyoga keltirish arafasida bo'lgan paytlarimda 7 oylikgacha homiladorligim a'lo darajada o'tgan, juda ham a'lo darajada. Keyin 7 oylikdan keyin shu oilada katta stress bo'lgan va buni natijasida nerv tolalari, asab tizimlari pochkaga bergan, xolasi hammasi pochkaga berib, shu bilan 7 oylikdan keyin nima deydi? Issiq ko'tarilib ketib qolgan. 40 dan oshiq gradusnikda joy qolmagan. Aprel oylari yotman, kravatdan ishonasizmi? Bir yolg'on bo'lmasin, 1 metr balalikka sakra olman titroqdan. Hech kim hech narsani bilmaydi, tushunmaydi, reanimatsiyaga olib borishgan, 5 kun reanimatsiyada olib o'tirishgan, nimaligini bilmasdan pochkamni san vrachlar pochka emas, bu shamollagansan deydi, sanda gripp deydi, yo'tal yo'q, may og'riyapti mashlarim desam, sepsis jarayoni boshlangan ekan, ya'ni pochkada yiring bo'lgan, uxlab yotar ekan, yiring ham shunaqa apres narsa ekan, mana boshdan o'tkazganlar bilishsa kerak, uxlab yotar ekan u narsa. Asabiylashsangiz, qattiq stress, o'zi nima hamma kasalliklar asabdan kelib chiqadi, bilasiz. Qattiq stress holati bo'lsa, haligi uxlab yotgan yeringlar uyg'onib ketib, organizmga o'rmalab ketishi boshlar ekan. Ana shuning natijasi issiq keladi, boshqa va hokazo. Xullas, keyin urologik sentrga olib borishgan, pochka bilan juda ham katta professorlarni chaqirishgan, zudlik bilan, chunki hayot mamot bo'lgan, 7 oylik qorin mamanaqa issiq 5 kundan beri tushmayapti, yo ona, yo bola deyishgan. Ana shu vaziyat.
Bola endi dalgajlandi deya olmayman. Turmushga chiqib, ko'targan bolam. Ana 10 yillab kutilgan bola emas masalan. Lekin o'sha paytda buni qimir-qimiri, buni mamlan gaplashishlari, bunga allalay aytib berganimdagi, ertaklar aytib bergandagi menga javob qaytarishlari, onalar biladi. Hech qachon bu yerda uydagilarimdan kelishib olishgan hamma onani asrab qolinglar, bolani mayli, etagi to'la farzand bolani. Bu yerda varashlarni bo'zini olgan, men to'ka popробуйте deyman, mani bolamga bir narsa qilinglar deyman, to'ka popробуйте. Men kesir va qilib bosyam olinglar, vakuumga bo'lib bosyam bolani saqlab qolinglar. Lekin olib tashlash xato xayoliga ham keltirmanglar. I haddan tashqari mani u yerdagi nima deydi, jasoratim, matonatim, mani gapimga jiddiy qarab turganimni ko'rishib, varashlar haddan tashqari katta professorlar jalb qilingan. Keyin shunaqa vaziyat bo'lgan, udaleniya pochek va vreme беременности. Yana bitta sirlarimdan biri, chekim bilmaydi buni ham. Xullas 7 oylik paytida operatsiya xonasiga olib kirib ketishgan va Allohga tavakkal harakat qilamiz qo'ldan kelgancha onani ham bolani ham saqlab qolishga deyishgan. Tilxat yozib olishgan bizdan va narkoz berishib, shu bilan 2 kun 2 sutkadan keyin reanimatsiyada ko'zim ochganman. Ko'zim ochib birinchi bo'lib bolamni qidirganman, qornimni qidirganman, qornim yo'q deb tuyulgan menga. Yotibsiz-ku, anaqa ikkita qo'lim bog'lab qo'yishgan, oyoqlarim bog'lab qo'yishgan, yo'q deb qornim desam ovozim chiqmaydi. Operatsiyadan keyingi holat. Keyin qarasam, Allohga inoyati bilan farzandim ham salomat, o'zim ham salomat. Bechara bolajonim 2 kun qornimda narkoz tegida uxlagan, men bilan birga uxlagan bolam. Yana bitta g'ayrioddiy holatlardan bittasi, balki ozgina bo'lsa ham xudoga aqli joyim bormi bilmayman. Shunaqa holat bo'lgan, tepamda faqat rus vrachlar bo'lgan. Rus vrachlar bo'lgan, professorlar bo'lgan. Endi san'atkorligimni bilib qolishgan, hazil qilishyapti, meni psixologik operatsiyaga tayyorlashyapti, chunki bilishyapti, men nima qaman deb, men nima qaman. Chunki nima bo'ladi, men bilmayman-ku. O'shita eslayman, Denis degan vrachimiz bor edi, ular aytibdilar, Zilol deyapti, если у тебя всё нормально будет, если родишь сына, назовёшь Денисом, да? Инде мана психологически успокаивать хочу, биламан-ку, санаткормиз-ку. Дуванман де, қизлигима биламан қорнимдагини. Биз ё Самира, ё Шахризода қоямиз деб ният қилиб қўйдик. Кейин бу ерда Светлана деган ёрдамчи қиз бор эди. Эй, Денис, если родишь девочку, она назовёт Светланой, деп айтди, прикол қилишди. Ҳозир мутоиба қилишди, мана инде рухан поддержка қилишди. O'sha payt shoira opa bilasizmi? Tepamda haddan tashqari chiroyli o'zbek erkak paydo bo'ldi. Oppoq xalatda, uzun, sochi qop-qora, yuzi oppoq tiniq sutdek, qosh ko'zi qop-qora, shunaqa chiroyli inson 35-40 yoshlarda. Tepamga keldilar, bular bu yoqda, mana men bu yoqda bo'lsa vrachlar ular tepamda turdilar-da, shunda peshonamdan silashni boshladilar. Mashina qaraman, bu yoqqa narkoz ketib turish. Mashina qaraman deb hazillashmalaring dedilar. Bechasiga. Bu bolam hozir o'lim og'ziga borib keladi dedilar. Borib qaytib keladi dedilar. Mashinada turibman-da, qizim deyaptilar. Agar deyaptilar, operatsiyadan sanam, bolangam sog'-salomat chiqsang, agar o'g'il tug'sang, Xudoga shukr qilib, shukrullah deb ism qo'yasan dedilar. Qo'ygan demadilar, buyruq berdilar. Qo'yasan dedilar. Agar qiz tug'sang dedilar, esonoman. Xudoga shukr qilib, shukrona deb ism qo'yasan dedilar. Bo'ldi. Shu bilan Alloh ana farishta qiyofasida bandasini jo'natib, bolamni ismi bilan uni asrab qolish va'dasi bilan no ismi bilan birga tashab ketdi. Bu narkoz tegida odam qiyofasida farishta kelgan oldimga. Shifokor bo'lmagan. Yo'q, chunki men palataga olishgandan keyin men o'sha kishini qidirishni boshladim. Desam yo'q edi hech kim deydi, hamma ruslar edi deb menda. Yo'q deyman, mamnaqa qalat, mamnaqa bo'yi, mamnaqa qosh ko'zi, mamnaqa deyman de. Bor edi otam deb urologiyada yuribman deb mamnaqa deb borishib bor edi deyman de. Qani deyman de, onam menda ham dunyoviy ham diniy ayollar. Oyimga ketyapman, oyi mashina qizim spokoy. Oyi yo'q, bor edi, men jinni emasman. Oyi men jinni emasman deyman de. Men qattiq aytaman bo'lmasa Shukrona degan ismi qattiq aytaman, ayting deyman de. Unaqa ism hali yo'q edi. Aynan mani qizim tug'ilgandan keyin ommalashib ketdi bu ism. 2015-yilda bo'layotgan voqea. I shunaqa vaziyat bo'ldi, keyin bu yoq tomonga shunaqa Shukrona deb ism qo'yadigan bo'lamiz, shunaqa desam ozgina dil og'riq, lekin vaziyatlar bo'ldi. Voy shunaqa ham ism bor ekanmi? Voy shunaqa ham ism qo'yadimi? Voy nima, hamma kuladi.
Ma endi yig'laganda ham yig'la olmayman, holatimni chunki kimga tushuntirib bera olmayman. Agar tug'ildi bu ikkita o'g'il. Men o'lim og'ziga borib, men tug'dim buni hozir. Qo'ymasam bo'lmaydi, bu Alloh ismi bilan qaytarib berdi menga qizimni deyapman-da. Shukrona, internet qidirib olmay. Yo'q, internetda ham naqasim. Shukrona, Shukriya degan ismla chiqyapti. Kimda chiqib keldi Shukrona? Ya'ni O bilan A birlashib ketgan arabcha ism bo'lib, Xudoga shukr qilgan itoatli qiz ma'nosi. Ana qizim tug'ildi, Shukrona deb ism qo'ydik. Men bilasizmi, shoira boshqa holat bo'lgan. Agar shu ismni qo'ymasam, bolamga bir narsa bo'lardi degan narsa bor edi menda. Rostdan. Va Alloh taolo shunaqa menga shu farzandni berdiki, umuman qiynamasdan. Chunki 7 oylik paytda operatsiya boshimdan o'tkazgan bo'lsam, ya'ni butun bir boshli organimni olib tashlashgan, 9 oydan o'tib dard kelmaydi. O'zim tug'aman deb g'iroylik qilyapman shunda ham. Qahramonlik qilyapman. Vrachlarim so'kib yotibdi. Oxiri o'qilishda, bu qurishda yig'ishtir qahramonlikni. Bo'ldi endi. Deshtida anaqa olib kirib kesirvaga tayinlashni boshladi. Chunki 9 oydan o'tib ketdi, vaqt o'tib ketdi. Dard kelmayapti. O'choqda ovqat ham qildim, operatsiyadan chiqqan qiz ahvolini qarang. Izgirtlik kesyapman, daraxtdan chiqib mevalarni teryapman. Siz chuqur narkoz paytda sizni tug'dirishmagan-da? Yana narkozdan keyin narkozni ko'tardim bola. Birga uxlab, bola bilan birga yashab, yana 2 oydan oshiq qornimda ushlab, 9 oydan o'tib tuqqanman. O'shuning uchun men qo'ymasdan ham haqqim yo'q deb bo'lsam, qo'ymasdan ham haqqim yo'q edi. Yana bo'lib ham ozgina qo'rqichadi, vrachlar bilan siz shifokorlarimiz nuqsonlari bo'lib qolishi mumkin, tayyor turgan, o'zingni bosgin, chunki narkoz, katta narkoz o'tkazdi o'zidan deb. Shunaqa vaziyatlar bo'ldi, ishonmaysiz. Tug'ilgan, bugun tug'ilgan chaqaloq Allohimga beadad shukr aytaman. Bugun tug'ilgan chaqaloq o'xshamaydi. Kamida bir oylik chaqaloqqa o'xshaydi. Ay, 9 oylik o'tkazib. Shunaqa pishdigan. 4 kilo 212 gram tug'ilgan. Shunaqa shirin ko'zlar tug'ilishi bilan bu chaqaloq demaysiz-da uni. Mashina qarab turadi-da. Boshqa chaqaloq qilib alay-malayan qilsa, bu mashina tikka qarab turadi odamga. Shunda bu jonim gapini oyim aytdilar-da. Bu qizing boshqacha bo'ladi dedilar. Xato da, xato kamchiliklar bo'ladi hammada, beayb parvardigor, lekin aynan mamnaqa xato, men bu katta xato deb men ayta olmayman, chunki unaqa vaziyatlar bo'lmagan hayotimda. Chunki har bitta qilgan xatoligim, har bitta duch kelgan to'siqlarim menga hayotda keng eshiklarni ochishga dars bo'lgan. Chunki meni uncha-muncha odam sindira olmaydi. Uncha-muncha odam boshimni ega olmaydi, to'g'ri ma'noda. Uncha-munchaga men nima deydi, sinib, yiqilib, irodasizlik qilib ketadigan ayol emasman. Chunki yosh bo'lishimga qaramasdan, men 32 yoshda bo'lsam, 32 yosh uchun men qaysidir ma'noda juda ham ko'p narsani o'tkazdim boshimdan. Har tomonlama, sog'liq tomonlama ham, oila tomonlama ham, shaxsiy hayot tomonlama ham ayol zoti ko'tara olmaydigan holatlarni ham qatoqa o'tkaza oldim deb ayta olaman. Shu sababli aynan men bu ishim xato yoki mana birinchi tanlagan yo'lim, birinchi tanlagan turmushim jahl ustida tanlab qo'yganman, jahl ustida rozilik berib qo'yganman, bu xato deb ayta olmayman. Bu ham menga kelajakda bitta dars bo'ldi. Kelajakda dars bo'ldi, chunki ko'rdim qanaqa odamlar hayotda bor bo'lishi mumkinligini, qanaqa yashashadi boshqa odamlar. Chunki bizda tarbiya boshqa, bizda oila boshqa. O'shuning uchun har bitta qilingan noto'g'ri harakat ham, har bitta qilingan qaysir ma'noda xato ham menga kelajak uchun saboq bo'ldi, dars bo'ldi. Hozir Miyo bilan tashqarida aktrisalar bilan eslab turdik. Kichkina xatolarimdan bittasini tan olaman. Magistraturaga o'qishga kirganman. Institutni bitirganman, 4 yil kontraktda o'qiganman drama va kino fakultetida. Keyin shunaqa vaziyat bo'lib qoldi, keyingi yilga magistraturaga o'qishga kiraman bitirishim bilan dedim. İkkitagina joy berilibdi. İkkitagina joy u ham bo'lsa kontrakt. Men aytdim, "Ayyoma, kontrakt o'qimayman, oyimni boshqa qiyna olmayman" dedim. Oyim birozlarimdan dedim, "Qiyna olmayman" dedim. Shunaqa holat bo'ldi. Keyin bizani direktorimiz Qoraboyev edilar, chaqirdilar. O'sha paytda zilolasan, kerisan institutga, sen meni vidushiy qizimsan. Sen topshiravergin dedilar. Sen topshiravergin, uyog'ini amallavaramiz deb menga umid berdilar. O'q dedim, de harakatlarni boshladim. Rahmatli Shuhrat Abbasovga imtihon topshirganman. Shunaqa meni alqaganlar, shunaqa maqtaganlar, men shu ustozdan shunaqa nima deydi, maqtovlarni eshitaman deb bu orzuda ko'pchiligiga men juda ham xursand bo'lganman va birinchi o'rinda magistraturada kontraktga kirganman. Men va ular kirganlar magistraturaga. Turmush o'rtog'ingiz? Da. Kirganmiz ikkalamiz magistraturaga. U paytda yo'q, hali hech narsa emas deb joylarni olib tashlaysiz. U paytda unaqa kursdosh, parallel unaqa edik. И shunaqa vaziyat bo'lgan, kirdim. Xursandman o'zimda yo'q. Qoraboyev domla oldiga kirdim. Ustoz, men kirdim magistraturaga. Yo, bu yo'q, nima qilamiz endi bu yo'q, yo'l-yo'riq qanaqa bo'ladi desam, 4 yil o'qigan, 2 yil ham yeplab olasan dedilar. Shunaqa dedilar, aytdim. Turdim men o'paytda, voy,
Kapeyka ekan, ko magistraturaga kirishi, keyingi yil topshiraman, o'qimayman, byudjet berilsa keyin o'qiyman, ketvordim. O'qimadim. Chunki paytda endi teatrda ish boshlangan, javlon urayotgan paytlarim edi-da, xalaqit berardi ham ham magistratura. Degan mana shu katta armonimdan bittasi, lekin o'qiyman hali. O'qiyman, niyatim bor, planim bor. Shu bilan o'qa olmadim, chunki keyingi yil keyin mana Dilnoza Kubayeva bilan birgalikda borib topshirsak, bizani Angliyaga haydab yuborishdi. Sallaga kerak emas magistratura. Salla borib ikkala ijodingni qillaring, teatrda javlon urlaring, kinolaringni boslaring. Sallaga hozir kerak emas. Kelarsanlar bir 35-40 yoshlaringda deyishdi. Keyin magistraturaga kirish shunaqa qiyin bo'lib ketdi. Aspirantura, doktorantura hammasi bitta bo'ldi-ku magistraturaning ichida. Oldin o'qilardi. Men o'qimagan yilimdan keyin shunaqa murakkablashib ketdi. Mana katta qilgan xatolarimdan bittasi shu. Bitta o'yin qilmoqchiman, xafa bo'lmaysizmi? Qanaqa? O'qituvchimiz bir ekanlar, Maqsum opa. Ha. Maqsum opa, men ustozim. Ha, sahna tuqidan. Ha, men ham ozgina borib dars olganman-da, shunda ozimga yong'oq olib qo'yganlar-da, kuni bo'yi gapirib yurasamiz. Hozir yong'oq beraman. Xo'p. Hattoki shunaqa holat bo'lgan, hozir sheriy qilib Gulxidamidi? Gulxida degan qizimiz bormidi? Sheriy ko'rsatuvlariga ko'p anaqaga chiqqanman ularni ko'rsatuvlariga. Mehmon sifatida mokro salfetka buni yub uyimdan olib kelganman, lekin baribir. Mehmon sifatida ko'p taklif qilinganmadi, o'shda shartlar qilib berganlar, lekin og'zimga tiqib olib, narsa yeb turib, areshkalarni tiqib yeb turib, ana endi gapiring, ana endi javob bering deb qo'ygan odam holati. Ideyalari rossa yaxshi, zo'r lekin rossa ideyalari. Hamkasb. Hozir mana yangi salfetka, doktor aytadi-yu, yangi perchatka deydi. Yangi shpris deydi. Nimish bilasiz? O'zingizga beraman, o'zingiz qo'lingizda olasiz. Yaxshi, kichiroq-kichiroq olaman, olmaysiz. Atti, qiynamaslik uchun. Bo'lmasa, keling, hozir harakat qilaman, endi hozir holat kelishiga qarab. Mana shu hozir kundoshlik borasidagi o'z mavzumiz ham shunga borib taqaldi. Global muammolardan bittasi. Keldi katta spektaklimiz, mana shu spektaklda Dilnoza Kubayeva bilan birga dublyor bo'lganmiz-da, Lola Eltoyeva partnyorimiz. Teatrimiz bosh rejissori Asqar Xolmo'minov sahnalashtirilgan. Hamma sirlar ochildi. Qing'irishi 40 qiyig'i 40 yildan kelam ochildi degandek, mana shu spektaklni ham xudo xolasi biron kun borsiz ko'rasiz. Hamma sirlar oshkor qilinadi va ana shu paytda ikkinchi xotin, ya'ni men bilan, meni qahramonim bilan, turmush o'rtog'im o'ynaydigan qahramon bilan yolg'iz qoladigan joylardagi suhbatlari bor. Oxirgi finalning sahnachamizdan bittasi. Ukalasi gami? Hamma bo'lib qoldim. Mana kushuringini. Keling, buni yong'oq sizga aytib beray qoling. Yo'q, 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 yong'oq. Yong'oq bilan bir komediyani aytib beraman-da. Unda komediya birinchi aytingda keyin uni aytasiz. Qarang, aytiring. Keyin yong'oq sizga aytib bera qolaman, xo'p? Ato hozir kulgiliga ketib qolyapti holat. Yevormi yong'oqni? Xo'p, harakat qilaman hozir. Bekitib turibman izlarimni. Hamichak bo'lib qoldi mana, ko'rasizlarmi? Bo'lib qoldimi? Yo'q. Bo'lib qoldi. Sal pal, sal pal. Hozir o'ylayapman. Hamichak o'ylayapti. Hamichak o'ylayapti. Sher o'qib bera qoling. Xo'p. Gulmela. Muqavvat. Bir bir bir. Alo. Assalomu alaykum. Yaxshi eshitilyapti. Sozlab olitsam de. Bu yaxshi mashqlardan bittasi. Eng zo'r. Artikulyatsiyani ishlatishga, nutqni ravon gapirishga, yevormaslikka gaplarni juda ham foydasi bor. Bilaman, bilaman. Jurnalistika qiziqadiganlar sahna nutqini to'g'rilamoqchi, to'g'rilamoqchi bo'lganlarga. Juda ham yaxshi mashqlardan bittasi. Muhabbat nimadir? Bilmayapti, o'zi narsa borligini bilmayapti. Abadiy savol. Unga ne umr izladi javob? G'alati bo'ldi. Xo'p, boshdan. Muhabbat nimadir abadiy savol. Unga ne umr izladi javob? U moddiy dunyoda ilohiy kamol, qalb uni Ka'badek aylaydi davof. Davofim chiqmadi, ko'rdingizmi? Muhabbat nimadir ulug'vor hisdir. Yurakdan umrga farmon berguvchi. Muhabbat chiqib ketib qolibdi. Muhabbat mart yigit sarvonos qizdir, mittidek jonlarga jahon berguvchi. Yolg'izlik. Hozir mana oxirgi 3-4 yildan beri shunaqa momentlar bo'ladi. Qo'ygisi keladi odam.
o'zi bilan o'zi gaplashvagisi keladi. O'zini ichidagi meni nima xohlayotganini tushunmagisi keladi. Bilvagisi keladi. Ya'ni o'zi bilan o'zi yolg'izlikda o'zini ichki ovozini eshitib, dardlashib, didorlashib, qilgan xatolarini, yutuqlarini hammasini o'zi bilan o'zi sirlashib, nima xohlayman men o'zi? Nima qilmoqchiman? Nima demoqchiman men bu harakatim bilan? Shunaqa holatlar ko'p bo'lib turadi, lekin ko'pga cho'zilmaydi menda, chunki yolg'iz qolishdan juda ham qo'rqaman. Yolg'izni yori faqat Xudo deyishadi-yu, lekin yolg'izlik faqat Allohga xos deb o'ylayman men. Alloh taolo bandasini yaratgan ekanki, albatta hammani juft-juft bilan yaratgan. Ko'proq oila davrasida bo'lishni yoqtiraman. Men o'tirishlar, har xil ziyofatlar, ana ko'ngil ochar uchrashuvlar bo'ladi-ku, yo'qman shunaqa narsaga. Balki ko'pchilik shu narsani boshqa narsaga yuyishadi, ko'pchilik qo'shilmaydi. Yo'q, men bo'sh qoldimmi, uyga boray. Biroq bir pishiriq pishiray, shunaqa uyda kam bo'lamiz, kam ovqat qilamiz, boshqa. Ko'proq uyda bo'lay, yoki turmush o'rtog'im bugun boshqacha bir ovqatdan, kutilmagan bir ovqatdan kutib olay, yoki hatto bu uydan borib yig'ishtirib olay, boshqa qilay. Mana shu narsaga talpinaman ko'proq. Nari borsa, yaqin-yaqin o'rtog'lar bilan borib qahva ichib kelay deyman, lekin oxirgi paytda endi ish ko'payib ketganigami, har xil stress holatlarini ko'p boshimizdan o'tkazganimizgami, shunaqa holat bo'ladi. Uyga kiraman, uyda hech kim bo'lmaydi, bolam oyimlarnikida bo'ladi, turmush o'rtog'im ishda bo'ladi, yoki qayerdadir ketgan bo'ladi. Qo'shiq qo'yib qo'yaman yoki suralarni qo'yib qo'yaman. Ishtib, o'tirib, yig'lash kerak bo'lsa yig'lab, kulish kerak bo'lsa kulib, o'zimdan o'zim kelishib olib, joy namozi ustiga chiqib, duolarimni aytib, o'sha yerda o'zida nima dardim bo'lsa gapirib, keyin yana bitta boshqatdan uyg'ongandek bo'laman-da, yana bitta tafassum qilib chiroyli bo'lib bo'yanib o'zimga qarab bo'ldi. Hayot davom etadi, chiqib ketaman. Yolg'izlik xullas ko'p meni egallab ololmaydi. Sirlarimni onamga, opalarimga. Meni yaqinlarim bilan, meni onam bilasizmi? Ko'pchilik mana ona, onamga ayta olmayman, qo'rqaman, uyalaman, yo'q. Shunaqa holat bo'lganki, hatto birinchi marta mana yoshlikda bo'ladi-ku, mana yosh ko'raman deb kimdir sizni qo'lingizdan ushlagan bo'lsa ham, yugurib borib oyimga aytib berganman shuni. Oyi, bugun mana qanaqa gul berdi deng menga, mana qanaqa qo'limdan ushladi, oyi deb aytib berardi deb. Biz shunaqa tarbiya topganmiz. Bizda onam adam rahmatlidan shunaqa adam qattiq qo'l bo'lganlar juda ham, lekin onamlar eng avvalo men ularning yutuqlaridan bittasi deb hisoblayman shu narsani. Hech qachon men onayman, nima deydi, subordinatsiya tutgan distansiya bo'lsin oramizda, demaganlar, hech qachon chegara bo'lsin, men o'rtog'ingman, men opangman, nima gaping bo'lsa, qating orasa, nima problemang bo'lsa, hammasini aytgan. Har doim shunaqa bo'lganlar, ularning yutuqlaridan bittasi. Va Allohimga behisob shukr, mana to'rtta qizi o'zlari bir ko'zlab voyaga yetkazdilar. O'zlari bir ko'zlab hammamizni joy-joyiga uzatdilar. Allohimga behisob shukr, hozir hammamiz baxtlimiz, farzandlimiz, oilalimiz. Ayol kishi uchun bu juda ham og'ir. Oyimlarning bitta gaplari bor edi. Chunki yotoqxonada turishga ham to'g'ri kelgan, chirchadan qatnash imkoni bo'lmagan paytlari. Boshlaringda oting yo'q. Oilada erkak kishi yo'q. Mani bir og'iz gapim sizlarga deganlar, ostonadan xatlab chiqdingmi bolam? Sen bir narsani unutmagin. Sen bir o'zing chiqib ketmayapsan bu ostonadan. Sen oilani or-nomusini, oilani g'ururini, oilani iffatini o'zingdan olib chiqyapsan. Masha gapimni unutmanglar, men sizlarga hammangizga ishonaman deganlar. Oyim hech qachon bizga taqiqlamaganlar kiyinish borasida, bo'yanish borasida, yoki qatkadir borish, bormaslik yoki uchrashmaslik yo'q. Bor. Gaplashib ko'r. Sevgisi xor qilyaptimi gaplashib ko'r, mayli, boshqa, lekin chegarani me'yori bil har doim. Hech qachon men qattiq, chunki o'shuning uchun ham balki biz nima gap bo'lsa, mana hozirgacha nima gap bo'lsa, bemalol oyimga ayta olaman. Bemalol mani eng birinchi sirdoshim bu onam. Endi hozir endi yoshlari katta bo'lgan sari endi onajonni asrashga harakat qilamiz. Uydagi muammolar bo'lib qolsa yoki ishda muammolar bo'lib qolsa onam ortiqcha siqilmasinlar deb endi unaqa gaplar faqat opasingizga dardlashib olamiz shu.
O'zi hammasiga men aytdorman. O'shanda oilangiz bormi? Farzandlaringiz-chi deb so'ramadim. Ha degan javobni eshitishdan qo'rqdim. Ochig'i dahshatga tushdim. Chunki ozgina bo'lsa ham boshqa ayollardek yashagim keldi. Kimnidir kutib, sog'inib, zoriqib yashagim keldi. Hayotda hamrohim, umr yo'ldoshim, bir etak farzandlarim bo'lishini juda ham orzu qilaman. Bas. Imkon borida otni qamchilash kerakligini anglab yetmas ekanmiz. Lekin kech bo'lganda esa pushaymon bo'lib yuramiz. Bir narsani bilib qo'yishingizni istardim. Zinodan. Zinodan qo'rqaman. Oshim halol. Bu kishi. Bu kishi meni o'z nikohiga olganlar. Sizdan iltimos. Qancha og'ir bo'lmasin. Ketishingizdan oldin javobimni berib keting. Bu epizoddan keyin ko'pchilik bu spektaklga tushadi albatta. Aynan bu spektaklga tomoshabinlarni chaqiraman nimaga? Chunki bilasizmi, mana shu spektaklga keladigan 90% tomoshabin deb bemalol ayta olaman. Har birini boshida, har birini boshida mana shu savdo o'tgan. Har birini boshidan loqal mana shu kun o'tgan. Erkaklarimiz biz o'ylamagandek, biz ko'proq ayollarga mos bo'lsa kerak bu spektakl desak, Shoiraxon. Erkaklarimiz yopirilib ketdi. Ikkinchi xotinni erkaklar orzu qiladi, biz emas. Keladi-da, o'zlaridan kelib, o'zlarini mana aytadi-ku, sahna bu hayot, undagi aktyorlar esa bu bizmiz. Bekorga aytmagan Shakespeare bu gapni. Va mana shu holatda ham o'zlarini ko'rishadi. Ayollar yig'lashadi. Nimaga? O'zlari ikkinchi xotin chunki boshlaridan o'tkazgan shu dardlarni. Boshqa ayollar yig'lashadi, nimaga? O'zlari birinchi xotin, ikkinchi xotini borligini bilib qolishgan. Erkaklar yig'lashadi yoki kulishadi, nimaga? Yoki o'tirishadi, tishini tishiga bosib, nimaga? Har birini qaysi ma'noda 100% ayta olmayman, 80-90% ini boshidan shu holatlar o'tgan. Shu sababli kelinglar va buni natijasi nimaga olib kelishi mumkin? Buni natijasi va bunga iroda yetadimi? Ikkala tomonni irodasi yetadimi? Bu narsaga sabr qilishga. Shu narsani hisoblab turib, qaror qabul qilish kerak, chunki buni orqasidan farzandlar dunyoga keladi. Bu endi bilasizmi, hozirgi vaziyatda men ko'p xafa bo'laman erkaklarimizdan bir xilda juda ham yengil qarashadi oilaga. Oila nima desangiz, ko'pincha shu bola chaqa, ro'zg'or, uy, xotin bo'ldi. Yo'q. Uni o'ziga yarasha mas'uliyati bor. O'ziga yarasha gardani bor, uni ko'tarib yuradigan. O'ziga yarasha javobgarligi bor. Bu dunyoda ham, u dunyoda ham. Lekin juda ham ko'pchiliklarimiz balki tarbiyaga bog'liqman. Bora-bora hammasi tarbiyaga taqaladi-da, yengil qarashadi. Va mana shu ikkita xotinligiga men nima qildi? Bir kun uyga kelmadim deb hisoblaydi, bo'ldi. Boshqa qilibdi, nima qilibdi, nima qilibdi yoki bilmaydi, baba bilmasan yashursa ham yo'q. Keladi bu narsa, bilinadi bu narsa, ochiladi. Oshingiz halol bo'lsa, ochiqchasiga qiling. Hattoki payg'ambarlar tarixidagi ham yigitlar yozib qo'yilgan joyi bor. Aynan hozir qaysi manba deb men isboti bilan gapira olmayman, chunki noto'g'ri gapirib qo'yishdan qo'rqaman. Payg'ambarlar tarixi kitobida yozib qo'ygan joyi bor. Ikkita xotin qiling. Bizda ko'pincha hozir nima shirma qilib olishgan erkaklarimiz to'rtta xotingacha mumkin. Buyurilgan bu. Yo'q. Buyurilgan degan gap hech qatta yo'q. Islomda ham, dinda ham, Qur'oni Karimda ham yo'q bu gap. Ruxsat berilgan. Agarda bandlari bor uni keyin. Mamnaqa bo'lsa, mamnaqa bo'lsa, mamnaqa bo'lsa, mamnaqa, mamnaqa, mamnaqa bo'lsa. Bizda hammasi ideal ayol bo'lsa ham, boshqa osh tatib ko'rgilari keladi erkaklarimiz. Ba'zan bir xilda. Lekin ko'pincha biz ayollar ham sababchi bo'lib qolamiz bu narsaga. Chunki ayollar mayli, sababchi bo'lib qolamiz. Rostdan men ko'pincha mana qizlar bilan suhbatda bo'lganimizda
Ko'p ayollarimiz haqiqatan ham o'zlarini tashlab qo'yishadi. Bo'ldi, erim bor, bola-chaqam bor, ro'zg'or bilan o'ralashib qolib. Yo'q, ayollar o'zingizlarni sevinglar. Bir kunda loqal bir soat bo'lsa ham o'zingizlarni yaxshi ko'ringlar, vaqt ajratinglar o'zingizlarga. O'zingizlar uchun bo'lmasa ham turmush o'rtog'ingiz uchun harakat qilinglar. Chunki erkak kishi ming qilsa ham erkak kishi ko'zi bilan yaxshi ko'radi. Oshqozoni bilan yo'l topsa bo'ladi ularga. Shu sababli ko'pincha mana ikkinchi xotin nimaga qildinsa, ayolim o'ziga qaramay qolgan, bee'tibor, menga e'tibor ekan, mehri ekan yo'q. Ayol kishi bekorga 40 ta joni bor, demaymiz-da, har tomonga bo'linishga harakat qilamiz. Erimizga ham, oilamizga ham, ota-onamizga ham, qaynaqa-qaynotaga ham, bola-chaqaga ham, ishga ham, ro'zg'or, mana shunaqa qiyma-qiyma bo'lamiz biz. Bu ham hammaga emas. Eplagan eplayapti, eplamagan esa tilini tishlab qovatdi, to'g'risi. Ko'pincha hozir nolish nimadan bo'lyapti? Masalan, bee'tibor, o'ziga qaramaydi, yoki qo'pol, yoki yaxshi muomala qilmaydi, yoki shirin ovqat qilmaydi, yoki kiyimlaridan saramjon qilmaydi. Nima ma'noda ham ko'pincha mana shunaqa oddiy mel'ich narsalarni eshitamiz. Ha, haqiqatan ham o'zimizdan ham ayb qidiraylik. Nimaga erim ikkinchi xotin xohlab qoldi? Nimaga erim ikkinchi xotinga ketib qoldi? Demak, menda qanaqadir ayb o'tdiki, demak, men qattadir xato qilibmanki, demak, men qattadir nimadir propustis qilganman, nimadir nimadirga e'tibor bermay qolganmanki, bu yoq boshqa tomonga qarab qolgan. Ko'pincha erkaklarimiz nima bo'lishadi? Mehr talab bo'lib qolishadi. Mehrga zor bo'lib qoldim. Mehr ko'proq menga beryapti, mehr yoqib qoldi. Yo'q. O'zingizlar ham ozgina mehr beringlar. Yolg'onchi mehrga uchishadi de. Uchadi. Ha, haqiqatan ham o'zlari ham mehr berishsin, ayol kishi kulga aylanadi. Ifor taratishi boshlaydi. Shu sababli shirma qilib olishlarini xohlamayman. Buni o'ziga yarasha mas'uliyati bor, buni o'ziga yarasha javobgarligi bor va o'ziga yarasha qonun qoidalari bor. O'sha mana yana boyiga gapga qaytaman, yozib qo'yilgan joyi bor. Ikkita xotin qiling mayli. Agarda ularni teng ko'ra olsangiz. Lekin hech qachon ikkala ayolni bab-baravar ko'ra olmaysiz, hech qachon. Qavs ochilgan. Baski shunday ekan, bittasi bilan toq o'ting. Agar bittasi sizga ko'nglingizga manzur bo'lmayotgan bo'lsa, uni nima deydi ruschasiga hozir ko'p ketib qolyapti. 100% ta'minlab qo'yingda, roziligini olingda, javobini beringda, ko'nglingiz tusangan ayolga uylaning deb yozib qo'ygan joyi bor. Shu joyni qayta-qayta o'qinglar hurmatli erkaklar. Buyurilgan degan gap bu noto'g'ri. Ruxsat berilgan agarda degan bandlari ham juda ham ko'p. Lekin yana o'sha gapga qaytaman, qarshiki qo'ldan chiqadi. Ayol ham, erkak ham barobar sababchi bo'lib qolishi mumkin bunaqa holatlarga. Mayimni holatlardan imkon qadar Alloh o'zi asrasin, hamma o'zini jufti bilan bo'lsin. Inshaalloh. Lekin shunaqa yo'lda yurayotganlarga Allohim sabr bersin, chiroyli sabr bersin, baxt bersin. Sabrni orqasidan lekin haqiqatan ham ko'p narsaga erishsa bo'ladi. Buni o'zim ham mana boshimdan o'tkazyapman, o'tkazdim ham. Ha, tan olamiz, ba'zida jizzaki bo'lamiz, ba'zan yonamiz, lovullab o'chamiz, kechirim so'raymiz, tutab ketamiz, zahrimizni sochkilarimiz kelib ketadi. Lekin darrov istig'for aytib, astag'firulloh aytib, o'ziga kelasiz, sabr. Sabr hammasi yaxshi bo'ladi, hammasi yaxshi bo'ladi, haqiqatan ham hammasi yaxshi bo'ladi. Sabrda gap katta ekan. Kamsitilish. O'ylantiradigan savol bo'ldi, o'ylashim kerak buni. Lekin yo'q. Bolalik paytlarini o'sha hisobga olmasak, bolalik davrida bo'ladi-ku. Maktabda bola sovg'a bermay qolsa, hammaga sovg'a berib, sizga e'tibor berib, o'sha payt degani jinicha kamsitilgan holatlarni o'zingizda his qilasiz. Nu hozirgi mana davrda yoki o'zi oilali bo'lgan davringizda kamsitilish yo'q. Xudoga shukr, hali yo'q, unaqa narsa bo'lgani yo'q. Iloyim bo'lmasin ham. Noto'g'ri qaror. Qaror qabul qilganmisiz demoqchisiz-da? Oy, bilmadim. Noto'g'ri qaror qabul qildim deb o'ylagan momentlarim bo'lgan, paytlarim bo'lgan, lekin unaqa emasligi keyin amalda isbotini topgan. O'shuning uchun hozir aynan o'ylayapman, rostdan hozir Yevropa tag'inani yolg'on gapiryapti deb o'ylamay, qidirayapman hozir ichimdan titkilayapman. Garderobda deydi-yu. Javobni qidirishga hozir harakat qilyapman. Noto'g'ri qaror. Balki deb gapiraman. Bu aynan noto'g'ri qaror bo'lgan deb ayta olmayman. Balki mana shu birinchi turmushimda o'sha shunaqa vaziyat bo'lgan. Jahl ustida kelayotgan sovchilarga jahl ustida bo'ldi, men senga tegaman deb qo'ygan paytim bo'lgan. Balki o'sha noto'g'ri qarorimdan bittasi bo'lganmikan deb o'ylayman ba'zan.
Ha, birinchi turmush sizga jahl bilan tegyapsiz. Jahl ustadan. Kimgadir mana bo'ladi-yu, vaziyat shunaqa bo'ladi, mana ham naqa vaziyat bo'ldi, vsyo, men shunga tegaman. Tamam. Bo'ldi, men roziman. Sevgi, muhabbat yo'q. Bo'ldi, shunga tegaman. Shu meni o'qitaman, ishlataman, qo'llab-quvvatlayman deyapti, bo'ldi. Men bunaqa demayapti, bundan kutdim, bunaqa bo'lmayapti bunda. Shunaqa vaziyat bo'lib qolgan bo'lsa, agar shu bir noto'g'ri qaror deb o'ylamasam, lekin noto'g'ri qaror o'zimiz aybimiz o'zimiz bo'lmaymiz-ku. Lekin shu qaroringiz bo'lmasa farzandingiz ham bo'lmasdi. Shuning uchun noto'g'ri qaror deb ayta olmayman. Aytvaman-ku, men hech qachon boya yuqorida siz bilan ozgina suhbatlashganimizda aytdim-ku, kimdir turmush o'xshamay qolsa yoki kimdir erkak tomonimi, ayol tomonimi darrov nima bo'ladi, bir-biriga tosh otiladi. Yo'q, menda narsa yo'q. Qarz ikki qo'ldan chiqadi. Qattidir mandan ayb o'tgandir, qattidir u tomondan ayb o'tgandir. Qarz hamisha ikki qo'ldan chiqadi. Men hech qachon erkak tomonini qoralamayman yoki ayol tomonini hech qachon qoralamayman. Nimadir bo'lganki, har ikkala tomondan ayb o'tgan bo'lishi mumkin. Shu sababli men faqat ular yomon, ular boshqa to'g'ri mana ayb o'tmaganimni o'zim ichimdan ham bilishim mumkin bu narsani, lekin hozir ommaga chiqib menda ayb yo'q desiz, kulgulide bu narsa. Mayli, o'zim uchun men bilaman bu narsani. Men aybsizligimni boshqaligimni, lekin men ikkinchi tomonni hech qachon yomonlamayman. Aytmoqchi, qarz hamisha ikki qo'ldan chiqadi. Erkak kishini erkalatib yuborishimizda ham, masalan, boshqa vaziyatda ham, yoki mana hozir alfonslar ko'payib ketdi deyshadi, boshqa deyshadi. Kim sababchi? Biz o'zimiz ayollar sababchimiz. Shu sababli birinchi bo'lib har qanday vaziyatda, har qanday holatda mana hozir tajribalar jarayonida kelib chiqyaptiki, aybni eng avvalo o'zingdan qidir. Keyin boshqadan qidir. Sen oldin to'g'rimi deng? Sen oldin shu narsani qilmaganingda yoki bu narsa bo'lmaganda shunaqa qaror bo'larmidi yoki shunaqa vaziyatga duch kelarmiding yoki shunaqa natijani kutarmiding? Eng avvalo o'zimdan qidirish kerak. 100% deb ayta olmayman hozir. Ko'rib qolsana. 100% deb ayta olmayman, chunki imkon qadar harakat qilaman. Birinchi bo'lib qatta men xato qildim. Qatta men noto'g'ri qadam bosdim. Qatta men noto'g'ri o'ylab qo'ydim, qatta men noto'g'ri gapirib qo'ydim. Keyin xulosa qilib, shunga qarab yo kechirim so'raladi, shunga qarab yoki bo'ldi, men rahman deb turiladi. Erkak o'zi ayol kishini odatda mana yosh kattalarimiz yoki donalarimiz fikri bor, ona yerga qiyoslashadi. Erkak kishini bobo quyoshga. Agar yer yuziga bir kun quyosh chiqmay qolsa, yer yuziga, ya'ni yer ayol kishi bo'lsa, bobo quyosh bu erkak. Yer yuzi xuddi Antarktidaga o'xshab muzlab qoladi. Men erkak kishida birinchi bo'lib qadrlaydigan narsam bu e'tibor va mehr. Va mana shu ayolini yuziga har doim tabassum chizishga harakat qilishi. Menga erkak kishining mavqeyi, uni obro'si, uni puli, uni dang'alama uylari yoki ketma-ket mashinalari yoki boyligi Alloh tepada turibdi, menga umuman qiziqmas. Men yoshligimdan o'sha mana vohli pul topishni boshlagan bo'lsak, men hech qachon boyvocha era orzu qilmaganman. Boy bo'lsa, meni hamma narsamni qilib bersin. Yo'q, menda hamish shunaqa niyat bo'lgan, birga qilaylik. Birga er-xotin qo'sh-ho'kiz bo'lib, birga aravamiz tortib, birga harakat qilib, unda bo'lmasa menda, menda bo'lmasa unda, men adas, menimcha pul menda bor, mana xotinjon menda, birga olamiz, birga harakat qilamiz, birga mashina olamiz, birga uy quramiz, birga, birga, birga. Menda hamisha shu tuyg'u shakllangan va haligacha ham shu yo'ldaman. Shu sababli erkak kishida men birinchi navbatda qadrlaydigan tuyg'ularim va xohlardimki, hurmatli erkaklarga ham ozginagina maslahatim, nima deydi? Oddiy narsa, juda ham oddiy narsa va men amin bo'lib ayta olaman, 99% ayollarimizga shuni o'zi yetadi. Sizlarning e'tiboringlar, sizlarning mehringlar va sizlarning bir og'iz shirin gapingizlar bo'ldi. Biz dunyolarni beramiz sizlar uchun. Zulxon, rahmat tashrif uchun, ochilganingiz uchun, sirlaringizni turmushga chiqqaningizni oshkor aytganingiz uchun, aynan meni ko'rsatuvimda aytganingiz uchun, ishonganingiz uchun rahmat. Sizga ham katta rahmat, umuman taklif qilganingiz uchun, e'tibor berib, shunchalik ijodimga qiziqqaningiz uchun sizga ham alohida rahmat. Ijodingiz bundan ham gullab yashnasin, yana ko'p-ko'p ko'rsatuvlarda mazza qilib diydorlashaylik. Xayrlashdan avval homiylarimiz Artwood mebellar saloniga, Nasif gullar brendiga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Juftidan qasd oladiganlarga baxt yo'q. Chunki u xudbin va manfaati yo'lida hamma narsani qurbon qiladi. Hamma narsa o'tkinchi. Umringizni oxirgacha kuzatadigan bu mahringiz, bu juftingizdir. Azizlar, like qo'yishni, obuna bo'lishni va izoh qoldirishni unutmang. Kelasi dasturda ko'rishguncha omon bo'ling. Bu yoqqa qarabsiz sizga. Bo'ldi, bismillahir rohmanir rohim. Xayrli bo'lsin ilohim. Bo'laringiz. Nima qilay? Hozir. Kim
yaptı keçe? Hayacanlısı bu aktrisi şunlara kularken, çarçısı cüdü kularken tuhtat bu bölüge. Aynısı keçi kurun sağat ucu 11-12'm. Motor dedik o ahırgi sahne koyan boladı. Serialımızın ki ahırgi sahne boladı. Onun geçe yığılab, isterik, biz isterik. Hamazını koyan boladı. Ahırgi sahne. Motor sana. Ben bir şim kere basam. Başlanadı dedik. Zülala pahamı kesen. Töçüreye düştü. Tezra havaliyle. Çerçesi bu kutu babaya. Kül dişten tohtadı babaya. Bu aldı. Motor bu.